akalar suhbatimiz zo'r bo'ldi kelinglar obunachilarimizga ikki og'iz bilan bugungi suhbatimiz nima to'g'risida bo'ldi kim nima esida qoldi shuni o'rtoqlashsak kompaniyamizni rivojlanish rejalari haqida gapirdim unga munosabatim haqida gapirdim va umuman hayot va biznes orasidagi balans haqida gaplashdik va ilmni tadbirkorlik va hayotdagi ahamiyati haqida gaplashdik zafar akani har xil tomonda qarashga harakat qildik savollar javobdan e, ko'ra ko'proq paydo bo'ldi va keyingi uchrashuvlarda yana ularni bir man bilasizmi nima esimda qoldi sport va hobbini qanchalik rivojlantirsangiz va shundan biznesga oladigan saboqlar manga rosa yoqdi bizaga вообщhе aktion plan xususan xudo xohlasa shu yili kemani o'rganisha borib kemani o'rganish bu uje planga tiqib qo'yish kerak biletlarni olib qo'yish kerak заранее bo'ldi kelishdik rahmat zafar aka bizga ustoz bo'lib turadi rahmat hurmatli abituriyentlar sizlar uchun ajoyib yangiligim bor tim universiteti ushbu kuzda boshlanadigan o'quv yiliga qabulni rasman boshladi ushbu universitet kimlarga to'g'ri keladi agar siz ilg'or tadbirkorlardan dars olmoqchi bo'lsangiz o'z startapingiz ustida o'qish davomida ishlamoqchi bo'lsangiz oilaviy biznesingizni yangi pog'onaga olib chiqmoqchi bo'lsangiz va umuman ilg'or tadbirkor sifatida o'ylashni o'rganmoqchi bo'lsangiz bu universitet sizga to'g'ri keladi yaxshi yangiliklardan esa universitetni hozir yangi rektori professor endru vaxtel ilgari garvard universitetida stanford va berkli universitetlarida o'qib ishlab va phd qilgan va yigirma besh yildan ortiq ta'lim sohasidagi tajribaga ega bo'lgan professor tim universitetini rektori bo'ldi sizni bu taklif qiziqtirdimi rasmiy veb saytimizga kirib shu joyda universitetga kirish talablarini fakultetlarni xilma xilligi va boshqa qiziqarli ma'lumotlarni rasmiy veb saytimizga kirib ko'rib chiqishingiz mumkin va o'zingizni hujjatlaringizni ham o'sha yerda topshirishingiz mumkin assalomu alaykum hurmatli obunachilar biz yana efirdamiz va bugun bizni ajoyib mehmonimiz zafar aka hoshimov zafar aka xush kelibsiz rahmat taklif etganinglarga vaalaykum assalom assalomu alaykum valaykum assalom endi uh, lazza aka bilan mana bizani olayotgan ko'rsatuvlarimiz manimcha yaxshi chiqyapti bizga yoqyapti o'zimizga obunachilarimizdan ham kommentariylar yaxshi ham tadbirkorlarni uh, ham boshqa kasb vakillarini taklif qilinglar deb iltimos qilishyapti endi manimcha zafar aka bilan biza ham biznes ham va boshqa turli xil mavzularda gaplashishga imkoniyatimiz bor uh, zafar aka yaqinda safarda bo'ldingiz amerikada ko'p videolaringizda stor ko'rdik nima yangiliklar bilan keldingiz amerikadan qanaqadir vou wow effektlar bo'ldimi safarigizdan um, avvalambor shu uh, safarimni anaqasini aytmoqchi edim maqsadini safarimni ma birinchi uch kunligida nrf bor national retail forum uh -huh. a, amerikada doim har yili yanvar oylarida bo'lib turadi oxirgi marta o'n sakkizinchi yili borgandim nrfga bundan keyin haligi pandemiya bo'ldi boshqa bo'ldi ko'pini o'tkazib yubordim lekin shu gal bir vaqt uh, sal bo'shab qoldi borib ko'rib kelay yangiliklarni dedim uh, albatta borib ko'rdim umuman uh, olganda uh, judayam xil uh, xil dunyo bo'yicha masalan umumjahon anaqaga aylangan chakana mm -hmm. uh, savdo forumiga aylangan u yoqda juda ko'p ko'p masalan qanaqadir ham keyslar uh, keyin uh, texnologiyalar keyin davralar uh, forumlar uh, muzokara mulohazalar uh, umuman bugungi nima -e, deydi mm. chakana savdoni davsida endi chakana savdo qayerqa rivojlanyapti siyosiy katta bo'lsa bu chakana savdo bo'yichada trendlar kelajaklar texnologiyalar aytmoqchi anaqa bir yarim etaj sap stend deydi texnologiyalar bilan bizar yana ko'p stendlarda qatnashdik zebra bor tashriba bor shu texnologiyalargar haqida gapiradigan bo'lsak lekin juda yam ko'p texnologiyalar bu minimal inson qatnashadigan chakana savdo ya'ni birinchidan bu onlaynni commerce va hokazo kuchi fintexlar hammasi birgalikda ikkinchidanan ofliyne magazinlarni ham qanaqa qilib odamlar o'z o'zini haligi nima deydi xizmat ko'rsatadigan self servisdeka bu to'lovlar oldindan anaqa face recognition ya'ni qiyofasini anaqa xotiralab ap registratsiya qilasizda keyin o'sha magazinga kirib yurasiz mm -hmm. apizga kart, anaqa kartalar yo to'lov anaqalaringiz uh, instrumentlaringiz ulangan uh, manda mana videolar bor bir anaqa qilsa ko'rsatishimiz mumkin uh, do'kondan xohlagan narsangizni olasiz ketasiz kameralar turibdi uh, hamma narsa mm -hmm. turibdi keyin siz bilan yana boshqa odam birga kirishsa mehmon ham olib kirishingiz mumkin Uh, mehmonigiz olgan narsa ham sizga shotga tushadi lekin like, alohida anaqa shunga o'xshagan qiziq texnologiyalar bor keyin um, endi yana bitta katta biza uh, endi katta klient bo'lganimiz uchun bizani shunaqa kompaniyalar nda endru deyiladi ya'ni qandaydir texnologiyalar haqida bular chakana savdoda kunma kun, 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 kun ishlab yurganlar haqida fikrini bilishmoqchi u narsa u yoqqa kirishdan oldin nondisclosure agreement ya'ni konfidensialniy mm -hmm. anaqa berasiz keyin u kompaniyalar olib kirib har xil texnologiyalar sizlar bilan mulohazalar o'sha ko'rsatib aytishadi qani bu siz masalan ishlaysiz shu narsa relevantimi yo'qmi bu bo'yicha izlanishlarimizni davom mm -hmm. etaylikmi boshqa ko'p olimlar shu anaqa beavora psologistlar ya'ni sd deyiladi anaqa <laughs> <Şuna ka> да o'zgarish shunaqa o'zgarishlar <laughs> mana shu juda ham qiziq anaqa bo'ldi buni anaqasida biznes nonushtalar biznes ujinlar priyomlar boshqalar ko'p odamni ko'rishib tanishib masalan mana bilasizlar biza spar bilan <laughs> anaqa yangi anaqani boshlaganmiz nima deydi bir <laughs> hamkorlikni shuni anaqasida man ko'p mamlakatda masalan sparni franchazelar bilan uchrashdim ulardan so'radim qani ko'p yil ishlagan masalan gollandiyadik uh, franchaziklardan qani qanaqa sizlarda nima shu spar orqali nimalarga erishdinglar le, nima yangiliklar bor va hokazo shaxsiy tajribasi ma man o'layman <coughs> ju spar bu aynan o'sha smart do'konlaringizni o'rniga kirayotgan ham franshiza ham hamkorlik to'g'rimi bu hamkorlik franshiza asosida butun o'zbekiston hududiga biza master franchise agreement olganmiz e, to'g'risi bundan e, bir nechta maqsad albatta o'sha şey, texnologiyalar o'sha şey, spara networkinga oltmishta mamlakatda o'n uch mingdan ortiq marketi bor e, judayam katta tajribasi tajribasi juda katta assortiment privat labellar bor biza masalan biz ham baribir doim har doim sourcing platforma qidiramiz ya'ni mahsulot manbalarini privat label bu korzinka uch yuz oltmish beshga o'xshagan ha bu anaqa xususiy savdo markazi savdo markazi ishlab chiqaruvchi boshqacha bo'lishi mumkin bu bi sifatini o'g'irlab bu sparni o'ziniki borda bilasizmi private label faqat haligi biror narsa markada chiqarish emas o'shani sifat va narx muvozanati shunaqa bo'lishi kerakki u ilojibo' mijoz nisha olishi kerak faqat mijozn emas u kattaroq nisha olishi kerak masalan mana shu xususiy savdo markalari o'zbekiston uchun juda muhim chunki mana bugunda masalan hali aytaylik hamma assortimentda ichki ishlab chiqarish kengaymagan va chetdan olib kiradigan bo'lsangiz narx bo'yicha mana endi rota logistikani aytaylik narxdagi ulushi kattaroq shuning uchun qimmatroq narsa olib kelish o'zbekistonga xuddi anaqaroq foydaliroq ya'ni logistika xarajatlari qimmatroq narsada kichikroq foiz endi o'shan uchun bo'lgani uchun bilsangiz bizni baribir qandaydir qimmat uh a klass brandlarni anaqamiz bozorimizda endi arzonroq narsa -huh. olib keladigan bo'lsangiz unda uh logistikani foizi ko'payib ketadida -huh. ya'ni u uh katta foyda olib kelolmaydi anaqaga shuning uchun uh ayni bizani bozor uchun uh xususiy markalarni roli katta lekin narxini tushirish yo'liga albatta yaxshi sifatli mahsulot narxini tushirish bo'yicha lekin endi shu xususiy savdo markalarini Uh, targ'ibot qilishda man juda yam shu narsaga xohlardim e'tibor berishni qandaydir bir chaqiriq haligi muammolar uh, bor chunki bizani iste'molchilar o'zi bilmagan yoki mashhur bo'lmagan markalarga uh, loyalnostkam sadoqat uh, nimaga chunki juda ko'p sifatsiz mahsulotlarga Mm. aldanib qolishadi shundan keyin bo'lsa ham mana sifatli bo'lsin anaqa ishonchlikshiriganayylikhaligi bolalarni anaqasi bo'lsa pampers bo'lsin kofe bo'lsa nescafe bo'lsin u bo'lsa bu masalan olib qarasangiz mana yevropada buyerda chiqib keyin bizaga kelsangiz ko'rsangiz bizada brendlar ancha kuchliroq chet elga qaraganda chet elda masalan nima deydi sifatda qandaydir tenglik borda end bu yerda zafar aka bilasizmi mana shaxsiy brend to'g'risida gapirdingiz ya'ni private label to'g'risida gap xusuy xususiy xususiy shaxsiyn xususiy xususiy ya'ni logotip qo'yish manda bir nechta odam bilan gaplashganimda negadir salbiy qanaqadir narsa ketganki bu korzinka yoki boshqa misol uchun supermarket raqobatchilarni siqib chiqarish imkoniyati yokiadolatsiz raqobat ko'rishadi chunki o'zini mahsuloti o'zi ko'p yaxshiroq polka beradi de, degan bu qanchalik to'g'ri va adolatli baho berish bu narsaga mol yetkazib beruvchilar haqida gapirsak birinchidan u mahsulotni biza o'zimiz chiqarmaymiz u mahsulotni ham ishlab chiqaruvchi chiqaradi boshqa kompaniyas masalan biz haligid nima deydi yong'oq yo boshqa boshqa ya'ni baribir o'sha şey, anaqa qilnayotganda ishlab chiqariladi keyin ishlab uh, chiqarayotganda biza qandaydir o'zimizni markada bo'lgandan keyin uh, sifat retsepturaga talabimiz masuliyat kuchliroq bo'ladi mm -hmm. va ishlab chiqaruvchini ham mas'uliyati ko'proq bo'ladi mm -hmm. bu ikkinchidan uchinchidan mana ma shu masshtab hisobiga masalan aytaylik kecha haligi nima deydi uh, salfetkalarni o'ttiz xili bor o'ttiz mm -hmm. xili olib qarasangiz sifati plus minus har biriga masalan haligi yarim metrdan polka berish kerak ular shuncha oladi birgalikda mundoq olib qarasangiz har biri kuniga bir pochkadan sotadi biza o'shalarni orasida tender o'tkazib eng sifatlisiga mana mana bunaqa bo'lishi kerak bunaqa bo'lishi kerak deymiz masalan ellik santimetr bo'lmasa bir metr beramiz va u eng arzoni va sifat va narx muvozanatida eng qulayi bo'ladi shunda biza polka ekonom qilyapmiz lekin yutiladigan narsa bu yerda ya'ni o'shanda endi har bir o'ttiztadan bittadan emas o'sha bir xilidan o'ttizta olinadi shuni hisobiga ishlab chiqarishda ham mashtabli bo'ladi chunki aytaylik haligi bittadan sotayotgan o'ttizta ishlab chiqarishni o'zi ham na ko'paya olaydi chunki объем yo'q na anaqa qilolmaydi yana u tasi masalan boru narximni tushiraman deb ko'pida sifatini ura boshlaydi majbur majbur shu jihatdan masalan man aytmoqchiman birinchidan ishlab chiqarishga biza объем i beramiz ikkinchidan mana shu ko'p поставщикl o'zini nuqtai nazaridan keladi korzinkaga nisbatan bitta narsani aytmoqchiman bu judayam juda yam jiddiy gap korzinka ishlab chiqaruvchi yo mol yetkazib beruvchilarni xizmatida emas korzinka o'zini xaridorlari iste'molchilarini xizmatida iste'molchilar xohlagan narsani biza polkaga qo'yamiz iste'molchilar uchun qulay bo'lgan narsani polkaga qo'yamiz iste'molchilar bizani marketimizga tez tez kelishi uchun kerak bo'lgan mahsulotni biza polkaga qo'yamiz kimga yoqsa yoqmasa ham gap shunda haqiqatdan olib qarasak ularni masalan поставщикlarni hammasini molni qo'yishga polkamiz baribir yo'q lekin akses ya'ni dostup nuqtai nazaridan baribir teng yondashasizlar u misol uchun o'zimiznikig yeki iste'molchini iste'molchini tanlash huquqi ham borda u misol ko'proq pul ishlab qoldida boshqa bir pozitsiyaga o'tib puli ko'pligiga qaraydi yo'q man уже korzinka uch yuz oltmish besh mas qarasa boshqa bitta brendda bor uni ko'zida qimmatroq qilib sifatliroq qilib ko'rinishi uchun tanlash uh huquqini berasizlar man polkada sizniki bor premialniyroqga o'xshatib qo'yganlari bor и sal arzonrog'i ham bor arzonrog'i ham bor chunki tanlov huquqi bo'lmasa odamlar zerikib chiqdi lekin tanlov huquqidachi mana shu anaqa qiziq narsa bor bir man bilasizlar a heshteg olib boraman ashunoslik degan ya'ni shu o'zi qiziqaman shu mavzuga odamlarni baxt nimani qiladi deb qarang bir odamga berishgan ekan bu haqiqiy psixologiyadan bo'lgan eksperiment mm -hmm. iste'molchiga berishyapti uh, besh xil shokoladdan tanlash mm -hmm. u tanlayapti keyin o'lchashyapti uni qoniqishi masalan shundan uh, bitta qandaydir qoniqishini birdan o'ngacha baholayapti keyin uchtadan aytishyapti yana uchtadan mm -hmm. tanlagan boshqa anaqalar gruppa ular ham qoniqishini belgilayapti keyin kimgadir ham o'n beshta berishyapti uni ham tanlashyapti kimgadir ham bir dona berishyapti uni ham olishyapti shunday olib qarasangiz anai bitta olgan ham o'n beshta olganini qilganda hali bitta turgan o'n beshtadan anaqa ekan baxtliroq ekan chunki tanlov bu energiya ham energiyani ko'p ketadi yo'q lekin baxtli bo'lib oyapti mana shokolad mana qarang mundoqda qiziqda unda yo'q yettidan unga shokolad tushdi juda judayam zo'r endi anaqa lekin ideal anaqasi uch va besh orasida bo'lar ekan uch besh aytganim mana ideal ya'ni tanlov huquqi ham bor bor lekin tanlov huquqini shunchalik qilib tashlamaganki u uchun uni tanlab olish ham katta bosh og'riq bo'lib ketishi kerak zafar aka o'shang anavi nexia cobalt va kaptiva o'rtasida tanlaydiganlar eng baxtli odam qo'liga kontrakt tushib qolsa yo'q anaqa eng baxtli odam korzinkada aksiyada qatnashib moshina yutibtolgan bidd yutib olgan siz tez o'sish strategiyasi bor ediku o'zi umuman menejmentda anaqa bo'ladi moda bo'ladi qalbi g'oyalargada misol tez o'sish bozor ulushi katta bo'lish deganda aksionerlar bunga qarab kapitalizatsiya shunga urg'u berishadi keyin biri yillar yo'q kliyentlar anaqa bo'ladi deganda mana man yaqinda sapni anaqasini strategiyasini yangisini qaradim ishlamayapman aksiyalarim bo'lganiga sal qiziqib turamanda резко oshib ketib aksiyalarim sotilib ketdi haligi stopa paydo bo'ldida o'ttiz foizga nima bo'ldiekin deb bunga qaradim keyin sapega telefon qildim nima o'zgardi nimaga uch to'rt yil bir bir yuz o'ttiz milliardda turganda ikki yuz milliard bo'lib ketdi nimaga desa sifu almashdi bir yil oldingi yili almashib bo'ldi tez o'sishni to'xtatinglar profitability birinchi o'ringa shuni qo'ydi tez o'sha strategiyasi америikanskiy modelida amerikaliklar hukumatni safni yo'qotib haligi eski yevropeeslar kelib airbasi anaqa finansista kelib ya qarab chiqib doim hamma yoqdi kesib to'xtatib pochta pro birinchi qo'yganiga bunga qarasa aksiyaner qilib ko'taribuordi bu hammasi hozir shunga urg'u berilyapti эффективность и profitabilityga shu to'g'rimi shu moda hozir yo'q yo'q bu albatta qiziq narsa bu aytaylik xuddi anaqa deyapsizda masalan Uh, bitta dori hammani davolaydi deganda mm -hmm. degandek unaqa bo'lsa hammasida so o'zgargan bo'lardi hamma anaqaga yotardi yo'q uh, mana qarang uh, korxonalarda ham bozorlarda ham uh, har xil anaqalar bor etaplar bor и umuman olib qarasangiz butun dunyoda ham ana biznes sikllar bor mm -hmm. mana hozir aytaylik mana yuqori inflyatsiya aytaylik rinoklarda qandaydir konservatizm uh, bor yevropada uh, de, anchadan beri uh, o'sish suratlari juda kichkina endi shunda masalan agar qanaqaroq tez o'sish imkoniyatini qarasangiz ko'pida o'sha o'sishga beradigan xarajatlaringiz deyarli o'shani oqlaydigan return ya'ni foyda keltirmasligi mumkin bu ham sohama soha o'sha anaqada ham masalan yevropada ham anavi double digit dedi ikkita raqamli o'sish suratlari bor industriyalar yok korxonalar bor hali ham u yo'q emas lekin bunda olib qarangiz masalan agar sap to'g'risida gapiradigan bo'lsak sap uchun hozir gapirayotgan gapingiz umuman to'g'ri bo'lishi mumkin chunki hozir sap aytaylik o'zini rivojlanishiga tikamiz yoki market sherni oshiramiz desa bilasizmi u ham anaqada mana bu supply of ar stabilizatsiya qiladi mm -hmm. qaysidiram chiqadida yani. mana aytaylik masalan hozir oldin mana kichkina biror firma haligi yana ana aytaylik yana bir stadiyalarga mm ham -hmm. bog'liq mm -hmm. um, biror firmaga masalan qanaqadir bir milliard dollar bersangiz yuz baravar oshishi mumkin qaysidir ham sohaga bir milliard bersangiz masalan ikki foizga oshishi <coughs> mumkin menejment stillarida moda dunyoda mana bunaqa tarqalmaydi har bir holatiga bog'liq misol holatuch hudud bir paytlar general elektrikda anai показатеi microsoft o'ziga olib o'lib ketishga sal qoldida да keyin uni yo'qotib yuborib boshqa nimalarni qo'yib srni qo'yib umuman kulturani o'zgartirishgan mandaniyatda mana shu savolda savolingizni oxiriga yetkaziyg просто anaqa aytmoqchiman shuning uchun masalan har bir korxona lekin bu teskarisi mana biza ham hammamiz biznesmenmiz sizni ham biznesingiz bor sizni ham biznesingiz bor как uh, tadbirkor sifatida anaqa uh, short shortt deydi de, haligi kichik muddatli foydadan katta muddatli uh, bozor ulushi muhimroq mm -hmm. man investor bo'lsam masalan aytaylik manga birov aytsa masalan mana man bir yil o'n so'm topib beraman yoki masalan Uh -huh. o'n yil ikki so'mdan topaman desa biznesmen sifatida man baribir o'n yilni tanlardim nimaga chunki agar o'n yil ikki so'm topadigan mana shunaqa sistama bo'ladigan bo'lsa birinchidan u yigirma so'm no, mayli pulni hali diskoтирова qilamiz desangiz ham uh, unaqa ishlaydigana ertaga yana qiziqroq narsa chiqadi uh -huh. uh, ertagaana investorlarga uh, growth o'sish uh -huh. dividenddan uh, muhimroq muhimroq no, o'sishda ham agarh balqavoqlik kerak albatta mana mm. bu ekvitini e e olib qarasangiz mana shu mm. aksiyaga pul tikkanlar masalan oren bafet bularni qilsaiz qancha pulini dividenddi qanchasini grossda olganini taqsimlasangiz man aminmanki yigirmaga sakson даже balki undan ham ko'pini grossdan olgan anaqalarni mm. aksiyalarni o'sishidan ya'ni bu aksiyani o'sishi degani nima degani bu kompaniyani o'sishi degani kim unidan haligi nima deydi dividend olish dividend olishni oxirgi payt bizga juda judayam ko'plab ijtimoiy tarmoqlar orqali murojaatlar bo'lyapti mani biznesimni o'sishida rivojlantirishda maslahat bering inqiroz holatiga kelib qoldim nima qilsam bo'ladi raqobatga bardosh berishim qiyin bo'lib qoldi jamoa bilan qanday ishlashni bilmay qolyapman va shunga o'xshash savollarni men hikmat abdurahmonov va mening hamkasbim tadbirkor laziz athamov ushbu <gülüş> sizni berayotgan savollaringizga maslahat berishga tayyormiz bu to'g'risida albatta batafsil ma'lumotni havola orqali o'tib bizni jamoa a'zolarimiz bilan gaplashishingiz mumkin o'z muammolaringizni ularga tushuntiring va biz birgalikda uni yechib ko'rishga harakat qilamiz zafar <gülüş> aka <gülüş> mana mana shu anaqa bizani ko'pchilik ko'rganda boshqaruvchilarni biznes egalarini fikrlashini o'rgangisi keladida mana oxirgi ikki uch yilda ko'p o'zbekistondagi kompaniyalar turli xil uh, chet el ekspertizasini olib keldi har xil sabablar bilamiz masalan rossiyadan ko'pchilik keldi boshqa mamlakatlardan va uh, ba'zilar bilan gaplashganda aytishyaptiki yo' ular eplolmadi haligi misol uchun o'ris boshqaruvchilar bo, yoki boshqa misol uchun kompaniyalar yoki ular o'zi qisqa muddatli kelgan ketib qolishdi mana shu sizni faoliyatingizda sizni tajribangizdan kelib chiqib mana sizda ham ekspertlar ishlaydi qanchalik ular o'rnasha oldi o'zbekiston iqtisodiyotiga madaniyatiga yoki ketib qolganlar ham ko'p bo'ldimi bitta narsa bunday xulosalarda ham haligi one size fits all shaxsiy siyo'qg ch xususiy va hokazo birinchidan mana biza endi bu rossiyadagi holatdan tashqari umuman olib qarasangiz bizani mehnat bozorida endi yana o'zimizga keldik bu xususiy har doim hol biza kompaniyamizni rivojlanishida shunaqa etapda turibmizki o'zbekistonda hech kim bu ishni bizagacha qilmagan hmm. ya'ni pioner bo'lish kerak ikkinchidan lekin shuni aytganingizda ham bu ish qachondir ham qayerdadir ham bo'lgan haligi hmm. chumchuq so'ysa ham qasob so'ysin deydigan anaqa bor maqol bor lekin bizada shu chumchuqni qassoblari o'zimizda yo'q hmm. umuman olib qaraganda nafaqat chakana savdo nafaqat korzinka olib qarasangiz boshqa sohalarda ham hozir mana o'zbekiston rivojlanib kelyapti eng katta defitsit manimcha ekspertiza mm -hmm. eng katta defitsit ekspertiza aytaylik shu uh, malakali kadrlar va bu sohalarni rivojlanayotgan mana shu pog'onasidagi tajriba mm -hmm. hech qachon qilmagan ishingizni qilyapmiz endi baribir shuning uchun tajribani albatta ekspertizani import qilamiz yetishmayapti import qilyapmiz masalan rossiyada mana shu ukraina urush bo'lib u yerdan mutaxassislarni olish imkoniyati tug'ilgani qaysidirham bu o'zi yomon sabab urush lekin o'zbekiston uh, mehnat bozori uchun omad bo'ldi mm. jozibadorligi oshdida no, o'zbekistonni jozibadorlik odamlarni aytaylik ko'proq yo o'zbekistonni jozibadorligi oshishi bilan birga <laughs> rossiya yo uh, ukraina yo u yerda jozibadorlig tushib mm. ketdi haqiqiy katta spetsialistlar uh, ko'rishyapti katta o'sish bo'lmaydi keyin yana bitta narsa bilish kerak yaxshi mutaxassislarga bu faqat a issiq o'rin emas ularga haqiqatdan professionalizmiga ke chalinish kerak ular o'sish imkoniyatini kori ko'rish kerak masalan haligi aytganingizdek haligi kunma kun o'sha ishni qayta qilish emas odamlar chanqiydi haqiqiy ish bilan shug'ullanishga mana man o'zi hozir biza rivojlanishimiz haqida o'ylarekanmiz korzinkani o'tirib o'ylayapman i judayam ko'p anaqani o'rgandim bozorlarni polsha anaqa ruminiyada mana profi degan sayt bor turkiyani boshqa boshqa mamlakatlarni rossiyada ukrainada belarusiyada belarussiyadalarni turishini qildim bizada o'sha hammasidan ham уникальныйq bizaniki o'ziga xos nimaga o'ziga xos shu bizada haqiqatdan bozor avvalambor hamma o'sha bozorlarga nisbatan kuchliroq bo'lgan otaam bozor ona ham bozor ya'ni masalan dehqonchilik hayotimizni qismi bo'lgan hayotni qismi masalan bozorlar bo'lgan rossiyada ham polshada ham lekin u unchalik ularni haligi dnksi fikri vs bazr deydi vosточныy bazor ijtimoiy tarmoqlarimiz bo'lgandaularda bozorlarda choyxonalar bo'lmaganda bizadaalii bozorga kirib ketib hayot o'sha yerda o'tib chiqib ketsa bo'ladi shunaqa bo'lardi ularda unaqa bo'lmagan bozor baribir bo'lgan narsa olib ketish shuning uchun uni qulayroq formatda yengiroq mahsulotlarini haligi tanlab sifatliroq qo'ysa o'tib ketaveradi bizada bozor boshqacha anaqasi bor kannotatsiyasi deydiyu o'zi umuman anaqani o'rni ham shuning uchun bu birinchisi ikkinchisi korzinka shu onda juda judayham bir unikal pozitsiyada turibdi biza hech qanday shubhasiz shu bozorni lideri va pionerimiz va boshqa bozorlarda shu etapda qaraganingizda ko'proq anaqa bo'lgan nima deydi qatnashchilar biza uchun bu unikal imkoniyat boshqa jihatlariga ham qaraganingizda <Sessizlik> juda shunaqa bir biza uchun bu imkoniyatdan mas'uliyat ham bizada zamonaviy chakana savdoni rivojlantirishga shuning uchun biz shu anaqadan kelib o'zimiz fikr suramizda o'shaning uchun birinchidan masuliyat va shuni chellenji ikkinchi tarafdan o'sha mutaxassislar shunda yordam berish kerak hmm. tezlashtirishga balki o'sha narsalarni o'rganib o'zimiz ham qilardik ya'ni mana biza olib qarasangiz mana marketing yoki коммерческий otdelga biza mahalliy odamlarni olamiz a spesifikani bizani mentalitetda tushunadigan odam masalan bizani odamlarni tamini tabini tushunadigan odam kerak ya'ni, yani lekin aytaylik masalan finans yo it sektor yo boshqa sektorlarda logistikalarda qarasangiz u inson faktori kamroqda texnik anaqa u yerda shuning uchun biza haligi muvozanat olib boramiz va kerakli ekspertizani olamiz bitta narsa bor man anaqani aytaman bu haligi nima deydi hal qovuch qovuc anaqada aytaman ichida butparastlikd narsa bor ko'p tadbirkorlarimiz bir narsani topolsa mana mana shu odam meni ishimni <laughs> yurg'izib yuborarkan yo mana mana shu sap programma olsam biznesim yurib ketar ekan mana buni mana bu staнок olsam вообще hammadan o'chib ketarkan bo'lmaydi stanok ham programma ham <laughs> anaqa ham bo'lmaydi biznesni odam o'sha egasi o'zi aniq qilish kerak bitta narsa bo'lganda likoyga qo'yish kerak hama qilibyorid uni agar bdqaran zafar aka man endi ko'p shu sa ishlaganimda har xil tadbirkorlar bilan gaplashamanu ular mana shu har doim jinni butыlкаdan qidirishadida qanaqadir sirli sirli odamlarni и keyin bu odamni olib funksional x pяtda yoki qayerdadir samsungda ishlasa ham zo'r bo'lib qo'ygan lekin u bio qurgan protseslarni o'rganib zo'r bajaradi lekin u o'zi protsess qurmagan odam и bu qanaqa qilib qurilish jarayonlarini ham bilmaydida lekin talab unga qo'yishyapti manga protsessni qo'yib ber deyaptida samsungdai yeah, qilib да qilib qo'yib beradi u kelib anaqa hr olishadi chr funksiyani o'zi yo'q misol logistika bo'yicha keladi a u yerda protsesslar boshqa protsesslar ham olib borilishi kerak muvozanatda u bu juda to'g'ri narsa yana ikkinchi jihati mana birinchisi siz o'sha o'zizda nima ekspertiza yetishmayotgan bo'lsa o'sha ekspertizani yetkazadigan odam tanlashingiz kerak endi agar ishlataman desangiz ekspertlarni boshqani ikkinchidan o'sha odam uchun sizdi зaдача haligidek tushunarli va mm -hmm. lekin shu paytni o'zida haligi bir challenji bor bo'lishi kerak u mm -hmm. odam qiziqib motivatsiya olishi kerak uni faqat haligi katta pul beraman deb olib kelsangiz u masalan o'sha katta pul berishyapti mayli deydi yeb ichib yuradi bo'ldi ya'ni o'sha zадача qo'yishingiz kerak uchinchi jihati mani juda ham anaqa mana hozir aytgan narsangiz qayeda shu ekspartlar anaqa chet el zo'r bo'lyapti qayerdaki yaxshi execution anaqada nima deydi ijro amal qilish ijroda kuchli komanda bo'lsa shundoq dalaga olib kelib mana san spetиалistsan shuni bog' qilib ber yo'q yaxshi bog'bonlar ishini tushunadigan spetsialistlar boshqalar baribir o'zimizda bo'lishi kerak ikkinchidan haligi savolingizga to'g'ri mana risklar bor ertaga aytaylik urushlar tugadi boshqa bo'ldi yana rivojlanish yo'liga o'tdi bu spetsialistlar albatta vatani o'xsha hammasi yana ko'chib ketsa buyog'i nima bo'ladi uzilib qoladimi mana shu vaqtni g'animat bilib yaxshilab ikkinchi yes, pilotlarni tayyorlash uh -huh, <laughs> uh, kerak kerakma uh, bozor sifatida buera bizani savol emas bizani ko'radigan odamlardan savol tushgan <laughs> mana chet ellada ko'p bo'lamizu u yerda shaharni o'rtasida bozorlar bor lekin bular qanaqadir e, sun'iy ravishda ushlanib turgandek bo'ladida manimcha turistlar soni u yerda mahalliy odamlardan ko'proq bo'ladi lekin germaniyada unaqa emas germaniyada haqiqatdan bozorni o'rni bor shaharlarda fermerlardan keladigan bizada haqiqatdan bozor bozor mana bizani o'zbeklar ko'pincha borib qo'yliqdan narsa olishardi va qo'yliq o'zbeklar uchun savol tushyapti narx indikatori bo'lib ko'p yil raqobatli joy bo'lganligi uchun xizmat qilgan narx indikatorlari qo'yliqda qancha turadi и solishtirish uchun shu qo'yliq bozorini yo'q qilib uni uh, uh, tartibga soldiramiz deganda uh, mana sizni uh, bu yerda uh, ikkinchi joyga ko'chirilish uh, munosabatingizni bildirib bering uh, bu salbiymi yo ijobiymi nima deb o'ylaysiz savol anaqa qiziq lekin bir narsani aytaman mana shu qo'yliq deyapmiz bozor boshqa qo'yliq bozori ham qachondir ham barpo bo'lganda endi uh -huh. masalan u nima deydi hozir mana bozor talabi bilan talab bilan ikkinchidan qo'yliq bozorini endi anqa mutaxassis sifatida aytyapman ancha infrastrukturasi boshqasi boshqasi eskirgan bo'lgan ya'ni baribir mana hozir rivojlanib kelyapti aytaylik sifatga sanitar normalarga boshqa boshqa baribir talab ko'payveradi borgansasizni omborlariz shu qo'llovda bo'lganku a mani omborim hali ham osha yer siz uchun ham qulay xizmat qulay bo'lgan lekin o'shan uchun ham man bilaman baribir anaqa o'ziga yarasha kamchiliklari ham ko'p va bo'ladiyu shu narsani haligi cheksiz uh ekspluatatsiya qila qilolmaysizda infrastruktura ham -huh. to'kilib boradi boshqa uh ham boshqa keyin постоянно пробка o'tadi keyin пробка boshqa hozir man ana yangi joyga borganmisiz o'sha fu cityga u yerga borsangiz infrastruktura juda qulay masalan optoviy savdoga ham masalan borib mana restoran kafelar borib boshqa q ham moshina kirish chiqish va boshqa anaqalari orasi bir besh kilometr bordir bitta narsa hozir shundoq qilayotganda haligi bir odamlarni bir og'rigan joyi bo'ladi lekin bilasizmi bir biror paytdan keyin ko'rasiz hammasi eziga tushib ketib voy yaxshi ham bo'lgan ekan deb masalan uyingizni remont qilganmisiz kayfmi jarayonda <laughs> <laughs> yo'q jarayonda yo'q hozir jarayon da savol beryapsiz menga lekin man o'ylaymanki anaqa binobarin yaxshilikka a bunda дальше ketadi bu uh, savol bilamiz korzinka qishloq shu so, xo'jaliklar xo, mahsulotlari yetkazib beruvchilar uchun yaxshi va yuqori narxlarni taklif etadi shunga yarasha yetkazib beruvchilar ham talab kuchayadi yetkazib beruvchilarga odatda korзинka bu yo'nalishda o'rtakashlar bilan ishlamasligini gapiradi birinchi qo'ldan olishmoqchi bo'lganligini gapiradiku lekin real holatda bu uh, to, uh, bu talablarga kichik uh, fermerlar kichik anaqa qzlar qilolmayapti baribir o'rtaka buyerda shunaqa deydi o'rtakashlar orta uh, keladi kerakmi uh, yo'qmi qanaqasiga oddiy uh, kichik ishlab chiqaruvchi sizlarni talablaringizga uh, talab deganda manimcha shu uch oyda yoki bir oyda pul to'lash yoki aytaylik uh, uh, sifatigami boshqasiga mana shu shuqa savol berishyapti birinchidan nolab nima qilaylik uch oyda bir oyda pul to'lash yo'q qishloq xo'jalik mahsulotlari desak ular deyarli kundalik olinadigan narsalar uh -huh. uh, masalan hech qaysi katta ham kichkikay ham unaqa bir oylab pulini olmaydi uh, tez abarot bo'ladigan narsa bizada bir oy bor bu masalan aytaylik konservalangan baliqqa bo'lishi mumkin bo'ladiyu chunki polkada turadi yoki masalan nima talablar bo'lisim talablarni aytaman д talab bu sifat talablari endi mana aytilyapti o'rtakashlar bizada ko'pida masalan o'rtakashlar xuddi anavi qadr yo qiymat hosil qilmaydigan ot pul olib o'tirgandek anaqa yo'q kerak emas lekin bitta narsa aytaman an yana qo'shtirnoq ichida aytaman o'rtakashda bu o'rtakash emas bor shunaqa professional anaqa закuпщиklar bu servis deb qaraysiz bungautors chunki bular masalan borib mana aytaylik biza kelyapmiz dehqonga aytyapmiz mana mana shu bog'ingdan olma olamiz bo'ldi tortib olaver masalan kilosi palonchidan o'zing yig'ib olsang ham mayli deydi masalan dehqon ua yig'ishga ham boshqaga yaxshi deylik bu masal misol uchun aytyapman olma unaqa emas u unaqa emas deb haligi tilimdan ushlab olish uchun emas lekin mana aytdi yig'ib ol bizaga biror kalibrlik biror sifatlik o'sha olma kerak qolgani bizaga kerak emas mana aytaylik o'shayerda ellik foiz olma masalan yig'sak bizani standartga to'g'ri keladi qolgan ellik foizni qayerqa sotishni ham bilmaymiz biza tushunyapsiz lekin o'shani yig'gandan keyin korobkaga shunaqa taxlanish kerak tegi usti bir xil kalibr bo'lishi kerak va shunga o'xshagan talablarimiz bor endi mandan birinchi qo'l olasizmi deb o'shanga aytsangiz shu narsani qilib berasanmi desangiz uni ixtisoslashmagan man olma o'stirdim deydi lekin o'sha ixtisoslashgan odamlar bor yig'ib keladi yana bitta narsa bor bizada qishloq xo'jaligi juda fragmentlangan juda fragmentlangan ya'ni mana bitta bugun masalan aytsangiz korzinkada pomidori nechta dehqondan kelyapti desangiz bilmayman yigirmata o'ttiztasidan kelyapti hech qaysi bitta dehqon masalan butun korzinkamga yetkazib berolmaydi ya'ni mana bu fragmentatsiya ketadi endi bu uchun mana manaoutsors qilmasak nechta shtat kerak manga bog'ma bog' yurib uni отбор qildirib uni sortirovka qildirib uni sotib anavi kalibriga to'g'ri kelmaganini boshqa bozorlarga sotib shu narsani yetadi o'rtakash deganda bu ijobiy narsa salbiy emasu ijobiy man o'shaning uchun ham aytyapman bu savolni berayotganlar bularni kа parazit deb bilyapti so, misal men ham o'rtakashman <laughs> hozir <laughs> ana dalatei daatek mana nimaga mana kelib nimaga anaqa o'sha mana x pяt magnitlarga sotyapsizlar nimaga kelib o'zligisi olmaydi dehqondan mana biza dehqonlar bilan alohida bu alohida bitta siz o'shaning uchun tushunyapsizm man o'zi savol berayotganingizda aytmoqchi edim sponsor вопроса manimcha bu savoldan даже katta imkoniyatlar ko'p yoshlarga keladi chunki bular o'zicha bir texnolog bo'lib birbir pozitsiyani olib sizni bosh og'ingizni o'zizga olishi mumkin albatta uпаковka masalan joyida shu narsalarni sortirovka qilish o'zini brendini yaratish brendini yaratish mana shunaqalar qilishyapti va hokazo kesib olib berish sizga bilmadan kartoshkani tozalab sotsa bo'ladi piyozni tozalab sotsa bo'ladi qilaman desangiz ishlar ko'p odamlarni nima bo'lyapti iste'molchilarni vaqti qimmatlashyapti masalan masalan bu narsani tan olishni xohlaymizmi yo'qmi umuman olganda masalan nima deydi xalq daromadlari oshib kelyapti xalq daromadi oshdi degani soatini qadri ko'payyapti soatini qadri ko'payyotgani uchun odamlarga tez qulay imkoniyatlar yaratish kerak shu narsada judayam katta qo'shimcha qiymat bor shuni kimdir ishlashi kerak endi masalan hozir siz bergan savolga javob oldingiza bunda man hozir esimda bir bir sayohatimizda esingizda bormi ozarbayjonlar kelguvdi to'qqiz yarim million hovlida nechta magazinlaringiz bo'lganda bir ming to'rt yuzta deyishgandi и biza eng katta emasmiz kattalardan bittasimiz degandi bizada o'ttiz besh million ahovlida shunda sizda yuzta magazin emas edi to'qson sakkizta taxminan и siz hayron qolmagansizda man uchun bu anaqa bo'lgan qanaqa imkoniyatda и nimaga u o'smaslik haqida bir o'shunda bir aytiluvdi kozinka yoki boshqa marketlar hozir imkoniyat bilan shunday o'sib borsa buni yetkazib beruvchilar mahalliy kompaniyalar aytaylik sut mahsulotlari kolbasa mahsulotlari bo'ladimi uy ximiyasi bo'ladimi bular sizlarni tezliklari bilan o'sa o'sal shunga bu efir bilan foydalanib nima yo'l qilsa bo'ladi man bir narsa aytaman mana ko'pida masalan to'g'risi davlat odamlari bilan gaplashayotganda man maan iste'molchilaridan yoki ko'p anaqa suhbatlarda aytamanki o'zbekiston uchun mana shu zamonaviy savdo tarmoqlarini ko'tarish juda juda zarur ish o'zi ochiq olib qarasangiz ko'p sohada masalan butun bizani haligi kengayishimizga davlat tekinga pul bersa ham arzirdida nimaga desangiz biza o'sha ishlab chiqarish sentralizatsiyasini orqamizdan tortamiz keyin mana bu shaffoflik hisob kitoblarda mahsulotni shaffof aylanishi davlat soliqlarini yig'ib olishi odamlarni vaqti va qulayliklarini yaratish masalan mamlakat miqyosida aytaylik eng asosiy aytaylik iqtisodiy masala nimada o'zbekistonda o'zbekistonda emas umuman dunyoda ham ishlab chiqarish samaradorligini oshirish mana bir xil spiska bersam bozorga o'n sakkizta narsa mana biza bu tajribani qilganmiz dokumentlashganmiz e, mana hikmat e, akaga beraman laziza akaga beramanda bir e, xil hikmat aka siz bozordan qilib keling deyman laza aka siz korzinkaga kiring deymanda aytaylik e, bozor va korzinkadan bir xil turgan masofada ikkala uylar chiqib kelsanglar e, su supermarketda xuddi shu o'n sakkiztani olib va bozordan olib kelganni orasida salkam qirq yettimi qirq sakkiz minut farq bo'ldi agar siz taassurot uchun chiqmasangiz bozorga yana lekin oqshom qishloq xo'jaligi mahsuloti sifati bo'yicha baribir bozor hozir yutyaptiku yo'q mana hozir o'ziz savoligizda aytdingiz ko'proq pul to'laysiz loki yo'q endi mana qarang pulqilamiz yana qaytaraman o'sha anaqaga qaytaylik qirq sakkiz foiz qirq sakkiz minut vaqt yutildi bizada bir kunda ikki yuz ellik mingta odam kelyapti qirq sakkiz mingdan bu endi aytaylik ikki yuz ming soat ikki yuz ming soat yigirma to'rtga bo'lasiz masalan boryana keyin qilsangiz lekin o'sha biza jamiyatga masalan jamiyatga har kuni ikki yuz ming soat vaqt tejayapmiz bu yerda masalan bolasini tarbiyasi bilan shug'ullanishi mumkin o'n dollar deangiz ham ish qilishi mumkin yo boshqa qilishi mumkin bu narsa bizani haligi umumiy vvpmizga tushayotgan daromad vvpga tushmasa ham balki yaxshi dam olar lekin dam olgan hisobiga ertaga yaxshiroq anaqa zamonaviy svизванныйam aka mahalliy ishlab chiqaruvchilar shunaqa tezlik bilan o'solmayapimi savol o'shanda agar biza mahalliy ishlab chiqaruvchilarni o'zimiz o'zimizbidan tortib anaqa qilyapmiz rivojlantiryapmiz qancha bilasizmi kichkina sexlar biza bilan boshlagan hozir katta zavodlar qurib oldi nafaqat biza butun respublikaga ye. eplagan eplaga emas bitta narsa спрос tug'ildiryapmiz biza спрос bor joygacha ana prедложения yani, standartizatsiya qilib tar berapsizlarda talab mm. a, standart talab taklif qilyapti keyin biza ularga aytyapmiz ya'ni biza ham anaqa ularga ula rnd kerak emas biza bormiz Hmm. biza aytamizki mana buni ikki yuz ellik gramm qilma ikki yuz gramm qil корректировка qili bozor <laughs> fidbani olib berasiz shunda bozor fedbakini olamiz man bitta narsa aytaman mana biz ishimizni saqlash uchun kolbasa sotish edi esingizda bo'lsa bir yetti sakkiz yil oldin hamma kolbasalar bir xil standart сayзda chiqardi hmm. bizaga hamma kelardi ikki yuz gramm kesib ber uch yuz gramm kesib ber bizani odam o'tirib kesib tortib berib mana shunaqa qilib turardi keyin mana biza o'sha ko'p ishlab chiqaruvchilarga bordik <laughs> kolbasaga biz ko'rdik <laughs> o'zimizda statistika oldik nechi grammlar <laughs> ko'proq sotilyapti masalan ikki yuz besh yuz yetti yuz masaland yuz ellik emas uch yuzdan emas masalan biza boryapmizda ishlab chiqaruvchiga aytyapmiz manga qara biza mehnatga pul ketqazyapmiz odamlar <laughs> so'rab <laughs> torozni oldi turibdi vaqt kutib chaspikda 8 sakkiztasi turadi hammasiga qilib berish kerak sen mana shuni mana bu 300 yuz grammlik mana bu kolbasa mana bu kolbasa doktorskiyni to'rt yuz grammlik qilib ber buni qilib ber qilib hozir ko'rsangiz kolbasalar hammasi deyarli o'tib ketdi o'sha razmerlarini bundoy olib qarasangiz biz belgilab berganmiz to'g'ri mana ishlab chiqarishni rivojlantirishi konsolidatiya bo'lmayaptiku o'sha o'sha miol biz balki biz bilmaymiz mana sut mahsulotlari rossiyada bilamiz mana chiryuzva besh yuz tonna kuniga chiqazadida yigirma foiz sakson foiz bozorni egallaydi bizda misol andijonda o'zini kolbasasi samarqandda o'ziniki uh, yog' бытовой ximиyя sok bo'ladimi juda siz aytgandaa fragmentarda bularga siz hozir uh, bu muammomi yoki bu evolyutsiya bilan o'zlari bo'lib qoladimi kattalar bu muammo emas bu yana haligi gapirganingizdek imkoniyat man aminmanki mana biza rivojlangan <muchan> sari <muchan> biza <muchan> <muchan> o'sha chempionlarni olib chiqeamiz ishlab chiqarishda biza olib chiqmaymiz ular формироваться qiladi chunki bilasizmi haligi vakuum tortadida o'ziga tushunyapsazmi masalan vakuum yaratilmasa agar masalan hamma hammayoq bozor kichkina magazin bo'lib yotsa rivojlanish ham xuddi shunaqa bo'ladi hamma magazin o'zini haligi tog'asini sexidan oladi tamom значит pastdan bu muammo emas savolda ularda bir yarim mingtalik mingtalik supermarketlar bor bizada yuztalik bu ishlab chiqaruvchilar normal gazni bosib man besh yuzta magazinimi ham hammasini ta'minlab beradi deb bemalol aytyapsiz a bo'lmasa nimaga kam покупательс способность yoki kрeдиitnыy karta yo'qligimi kредитнiy karta deganda hozir mani shemit qilishadi san nima bu yerda harom narsani qilyapsan deb balkim o'sha oddiy eng katta ish beruvchi sog'liqn saqlash vazirligi ikkinchi o'rinda oliy ta'lim emas o'rta ta'lim misol hamma bog'cha opalar va hokazo ular taxminan bir yarim ikki million oladi yigirma to'rtinchida shunday puli tugadi kazinkaga borolmaydi chunki nasiya berilmaydi u yerda magazinga kiradi u ishlaydi bu mahfuza opa klizma qo'yadi odamga mana bu dавления o'lchaydi bu matematikadan dars beradi hamma nasiya daftar to'lab yotibdi butun o'zbekiston shumikan uh, nima sababdan mana shu baribir o'sish tezlik kam va bozor ulushi nihoyatda kam qarang o'sish tezligi olib qaraganingizda kam emas unaqa biza mana o'sishni ko'rayotganimizda biza baribir mana strategiya qilayotganda sizing qildik boshqa qildik bizada mana shu oziq ovqat iste'moli keyingi besh yilda ikki baravar ko'tariladi shu kelayotgan trendda ya'ni uy xo'jaligidagi xarajatlar ikki barobar osha ya'ni oziq ovqatga ketayotgan nimaga yana aytyapman kichik start bo'lgani uchun masalan aytaylik siz oyiga ikki million topsangiz ikki millioningiz o'zi oziq ovqatga ketadi oyiga masalan to'rt million olsangiz masalan уже uch millioniz uch yarim millioningiz oziq ovqatga ketadida lekin bitta gap masalan aytaylik o'n million olayotgan bo'lsangiz keyin yigirma millionga chiqsa oziq <skrisa> ovqat iste'moliniz unaqa o'zgarmaydi chunki o'n million уже oziq ovqatingizni anaqalaringizn yopgan bo'ladi endi qo'shimcha qo'shimcha o'n millioningizga oyligingizga moshinaga yig'asiz kiyim kechak qilasiz dam olgani borib kelasiz va hokazo ankuni zafar aka statistika ko'rdingizmi o'sha как раз aytganingizdek to'qson qanchadir foiz daromad degan <imitation> haligi bazaviy daromad deb o'rta <imitation> hisobda oziq ovqat <imitation> ketar ekan <imitation> o'zbekistonda <imitation> xuddi shuning uchun <imitation> qarang daromadlar aytaylik <imitation> haligi nisbatan kam <mesma> bo'lgani uchun iqtisodimiz masalan besh yilda ikki barobar oshmaydi lekin oziq ovqat iste'moli ikki barovar oshadi mana shu bizani tushunishimiz bo'yicha shu narsa juda katta imkoniyat yaratyapti ishlab chiqaruvchi va savdoga ikkinchidan biza haqiqatdan juda kech boshladik sabablarini hali aytdim o'n oltinchi yilgacha hech kim masalan juda katta investitsiya qilib katta tarmoq yaratmagan lekin bugungi kunda bizani rivojlanib kelishimizni olib qarasangiz biza bozor o'zi tez rivojlanyapti ichki o'sha iste'mol bozori biza o'sha yerda oshirib oshiribyotibmiz masalan butun man biza degand korzinka emas butun o'sha zamonaviy savdo chakana savdo nima desa retelda emas setlarda aytaylik mode deyiladi ya'ni zamonaviy chakana savdo tarmoqlari shuning uchun haligi savolingizga yana javob aytyapman bu ya'nirivo mana aytaylik rivojlanmaganda bu prozvodство rivojlanib qola olarmidi yo'q yo'q mahalliy bo'lib qoladi nimaga mana aytaylik mani o'shanaqa bozorni sakson foizga yetadigan молочка bor Mm -hmm. magazin magazin toshkentni o'zida uch mingta magazin bor har biriga sanga to'rtta yogurt sanga beshta qaymoq deb berolmayman to'g'risi mm -hmm. же unaqa ishlamaydi demak yeah. u, u zavod ham paydo bo'lib qololmaydi aytaylik katta savdo operatorlari bo'lmaguncha biza shunaqa katta savdo operator qilyapmiz va rivojlanishga hozir katta молочный anaqalar paydo bo'lyapti masalan mm -hmm. katta go'sht <gush>, производство boshqa boshqa hammasi rivojlanib kelyapti mani man, man juda optimist qarayapman iste'mol bozoriga siz aytayotgan narsa ham anaqa bor lekin uh, bilmayman mana endi man haqiqatdan man, end bu mana bu peредача formati ham emas boshqa boshqa lekin uh, rivojlanish yaxshi zo'r uh, negativoq bo'lish oson chunki hech qachon yanglishmaysan nimaga agar rostdan uh, yomon bo'lsa to'g'ri aytayotgan bo'lasan agar yanglishayotgan bo'lsang ya'ni keladigan narsa o'ylaganingdan yaxshi syurpriz yanada ed nasiya daftari bu xufyona iqtisodiyotni bir poydevorlaridan nasiya daftari yo'q fakt emas lekin nasiya daftarini na, agar olib qarasak o'shani ham o'n yil oldin va hozir qarasangiz yer masalan viloyatda mana biza jizzaxda ochganmiz to'qson to'qqizinchi yil haqiqatdan o'sha nasiya daftari paytlari edi umuman mana biza как format vapshe ishlaolmaganmiz pul beringlar deganimizda chunki de. hamma yozdirib qarzga olib ketgan e, mana hozir qancha viloyatlarda mana kecha surxondaryoga bordik ikkita ochilgan qashqadaryoda bor e, anaqa samarqand viloyatini urgut e, anaqalari rayonlarida bor hech qanaqa anaqasiz naqd pulimizdan qilib teng raqobat bo'lyapmiz ya'ni man aytayotganim u nasiya daftari balki bordir qatlarda sabr qilinglar shoshmanglar hammasi sabr qilinglar demayapman nasiya daftari balki bordir lekin oldindagi massiv emas boshqa variant ham bor boralternativ bor variant bor odamlar olyapti unaqa paralich nasiya qilmasa ular tushuntirilib nasiya bo'lmasa sizlar ishlaolmaysizlar yo'q balki qaysidir hududlarda bor bo'lishi mumkin lekin oldindaki aniq emas yana bitta fikrda shu nasiya bo'lsa odam chek talab qilmaydi pulni qaytarayotganda ham chek talab qilmaydi kichkina shu qishloqdi magazinni sakson foizi chek talab qilmasligini bilsa hamma yoqda faqat ana no nam mana makaron bo'ladi sovun bo'ladimi yon atrofdagi sexlar qilsa mana shu bir hammasi bir birini рука в bo'lib ishlayveradi narx arzon bir birini nasiya qilib tashlagan xolardim anaqa sal statistika bilan <imitation> gaplashish masalan <imitation> hozir nima <imitation> deb o'ylaysiz nasiya savdosi umumiy savdoni qancha foizi man <imitation> bilmayman kichkina bilasizmi nimaga man bilaman kichkinaligini birinchidan o'zi ko'p chakana savdo katta shaharlarda konsentratsiya bo'lgan mundoq olib qarasangiz mana bizar potreblenyani mana mahsulotimizni topshiramiz anaqa sotamiz va hokazo rinkdan olamiz ya'ni siz aytayotgan narsalar masalan umumiy iqtisodiyotda unaqa katta qismi emaski shu narsa aytaylik butun iqtisodiyotni orqaga tortadi desangiz lekin ikkinchi tomondan bilasiza nasiya savdo iqtisodga foydali narsa odamlar ya'ni mahsulot kelajakdan yeah. mahsulotni olyapti ya'ni, yani o'sha aytayotgan sexlaringiz ham bugun ishlayapti <mah> ha. ha. qachon bularga pul tushar ekan deb to'xtab turmayapti va nasiya savdoga mos boshqa instrumentlar chiqyapti mana bizada o'zimizda zodpay ishlaydi yandex plus ishlayapti ya'ni bu narsada siz endi halol harom haqida ha. gapirdingiz ha. bular masalan o'sha mahsulotingizni qimmatroq qilib sotmayaptiuchun uch barobar anaqa qiyapti biza savdo bo'lgani uchun ularga anaqa qilyapmiz komissiya to'layapmiz uh, ya'ni bu uh, juda qulay instrumentlar uh, kredit kartalarni chiqishi manimcha bu vaqt anaqa uh, bu ham manimcha uh, tez bo'lyapti uzi bilasiz qancha banklar chiqaryapti o'zini uh, mijozlari uchun bu narsa ham keladi lekin shunga muqobil bir qandaydir instrumentlar ham uh, bor и это и nasiya savdosi вотhal daftarga yozib sola svdo hozir <conv répondre> manimcha <conv%, characters> juda <or> ham marjinalnы juda kichkina kamayib boraveradi zafar aka umuman korzinkani mana rejalari o'sish planlari ana kuni yaqin davrada ham ba'zi anaqalarni gapirib berdingiz o'zi bizaga bo'lishsangiz ya'ni nima bo'lyapti chunki bundoq davrlarni qarasangiz salkam o'ttiz yil bo'lyapti brendga yigirma yetti yil bo'ldi yigirma yetti yil ichida bu avlod o'zgaradigan etapda ya'ni hozir necha marta endi misol uchun kimdir yigirma besh yil deydi bitta avlodni anaqasini davomiyligini misol uchun nima bo'lyapti qarima har doim qiziqasizda ya'ni faoliyatiga misol uchun sizda qiziqish yo'qolmaydi корзинкani rivojiga nima bo'lyapti qanaqa planlar bor masalan ko'pchilik yigirma o'ttiz degan ambitsiya besh o'n yillik ambitsiya qiladi nima kutsak bo'ladi korzinka tarmog'idan anaqa ambitsiya deganda man ko'proq shaxsga munosib narsa deyman korxonaada strategiya bo'ladi ikki ming yigirmanchi yil biz endi kartinkani tarixini gapirib bersak yigirma yetti yilla anaqa nima deydi tilizga oldiniz shu bizani anaqada birinchi etapini man aytardimki bu o'sha to'qson yettinchi yil birinchi market ochganmiz kompaniyamiz to'qson oltinchi yili uh, barpo bo'lgan to'qson yettinchi yila birinchi market ochgan bo'lsak shu to'qson yettinchi yildan uh, masalan ikki ming olti ikki ming yettinchi yilgacha mm -hmm. bitta aytaylik uh, pog'onasi ya'ni uh, korzinkani ichida masalan avlodlar o'zgarish desangiz mm -hmm. en korzinkani o'zi ham bir evolyutsiyadan o'tganda mm -hmm. u uh, paytda korxona to'rtta beshta market ochilgan biza haqiqatdan chakana savdoni bizani asosiy faoliyat turimiz deb qaramaganmiz bilasizlar bizani disr kompaniyamiz bor hozir ham bor baltan trading u asosiy bizani aytaylik korxona va nima deydi amaliyotimiz edi endi корзинкаlarni biz ochganimiz bo'lgan o'sha paytda ya'ni bizada chakana savdo bizani klientlar biz ularga mahsulot topshiramiz ularga ko'rsatish savdoni qanday tashkillashtirsa bo'ladi like shou keysdaki xuddi bir uh, demodeki ko'rgazmadaki hmm, ko'rgazmadaki man, man klientlarni olib kelardim masalan o'sha uh, market yurgizayotgan xususiy tadbirkorlarni mana qaranglar bundoq qilsa bo'ladi merchandazingga nima foydasi bor boshqa ko'p anaqa uh, amaliy o'qitishlar hmm. uh, o'rgatardik praktikalar qilardik boshqa uh, bir xil bizani aytaylik hamkorlar maylimi mani sotuvchilarim borib sizlarda masalan biror hafta ishlab kelsa ko'rsa olardik ularni ko'rsatardik ular bilan ya'ni qolgan do'konlari ham ikkinchi shunaqa bir munosabat qurardik ikkinchi narsadan bilasizmi xaridorlaringiz sizni klientlaringiz chakana savdo bo'lsa ularga ko'p ham o'zingiz konkurent bo'lgiz ham kelmaydi shuning uchun shunaqa bir bo'lib yurgandi lekin ikki ming besh ikki ming oltida esingizda bo'lsa rossiya ukraina sal kechroq qozog'istonda haqiqiy chakana savdo revolyutsiyasi boshlandi ya'ni mana rossiyada katta haligi setlar paydo bo'ldi пятероchka magnit ashan o'shada man ham endi o'shanda ham sal qiziqardim retail forumlarga borib yurardim anaqa kiyevda borganman anaqaga borganman moskvada bo'lganman Uh, anaqa uh, dubayda katta retail forumlar bo'lgan o'shalarda qatnashganman uh, ko'rsam shunaqa bir qandoydir momentum bo'lyapti hmm. ya'ni uh, zamonaviy savdoni ko'tarilishi bu yoqqa kelib to'g'risi bir nechta haligi uchta to'rtta beshta magazini bor odamlar bilan gaplashganman ham o'shanda qara nima bo'lyapti qaranglar qanaqa rivojlanyapti bu keyin sezsamha baribir anaqa nima deydi biznesda biza tadbirkormizyu lekin ko'p tadbirkorlarimizda inertnost bor mm -hmm. ha ishim bo'lyaptiyu kunimga yetyapti endi zamon ham o'shanaqa edi judaham haligi odamlar ko'p qilib bir ko'p narsaga erishib tez o'sishidan qo'rqar edi o'zimizda ham shu rejalashtirish qisqa edi juda rejalashtirish qisqa pul qimmat va hokazo keyin baribir iste'mol unaqa kengemas edi odamlarda masalan sotib olish qobiliyati ham yo'q edi mm shunaqa -hmm. narsalar bo'lgandan keyin keyin qo'yinglar mayli o'zim boshlayman deb boru o'shanda o'zim qo'l ishim man aytaman aniq ikki ming yettinchi yili shu strategik anaqa o'zimiz uchun qaror qilganmiz biza anaqaga chakan savdoga jiddiy kirishamiz deb ikki ming yettinchi ikki ming sakkizda mana турkmenskiy ochildi ketidan aeroport Uh, abay qoratosh va hokazo mana bu birinchi katta marketlarimizni ocha boshladik rakat uh, bo'ldi keyin sergeli bo'ldi keyin chilonzor bo'ldi va hokazo shunaqa uh, rivojlanib keldik va shu pog'onani men aytardim uh, 2016 yilgacha ikki hmm. uh, ming sakkizdan ikki ming o'n oltinchi yilgacha olib hisoblaganingizda agar masalan shu anaqa uh, diapazonni bu yerda qiziq narsa bo'ldi Uh, sal, uh, biza ochyapmiz talab katta lekin o'zimizni to'xtata boshladik qarasak haligi nima deydi sal bizani haligi rivojlanishimiz biza haqida fikrli ko'pligi bizani o'zimizni haligi xavfsizligimizga bir anaqa soladigan bo'ldi man esimda o'shanda слишком katta bo'lib ketmaylik yaxshi yomon ko'z bor deb o'zimizni anaqa qilardik to'xtataredik o'shanig uchun agar anaqa qilsa diversifikatsiyaga o'tdik mana redta ochdik o'qildik bu qildik chunki agar masalan o'sha paytda hammasini qilib masalan o'sha payt yuzta ikki yuzta коzинка bo'lsa to'g'risi tuxumlarni ham har xil endi to'g'risi bilasizlar u payt tahlikalar boshqacha edi to'g'ri nima o'zidan oshib ketdimi kuchayib ketdimi va hokazo deydigan narsalardan qo'rqib odam haligi qaytangi rivojlanayotgan narsani sekinlashtirishga harakat qilardi mana ikki ming o'n oltinchi yil bo'ldi Uh, mamlakatda katta o'zgarishlar man, bo'ldi mana bu payt biz o'yladik ana endi uh, harakat qilish kerak chunki uh, mana hukumat reformalar o'tkazyapti prezident yangi anaqa qilib mamlakatni ochyapti va o'zbek bozori aytaylik agar ertaga kimdir chetdan kelsa shundoq haligi uh, nima deydi tayyor uh, chopilmagan yerda hmm. endi Uh, shundan keyin biza aytdik tez osishimiz kerak dedik man endi to'g'risini aytaman bu payt mana makroilan biza konkurentmiz boshqa makro, uh, makro etdi ashan bilan birga anaqa qilamiz deb uh, endi aytaylik ashanni ekspertizasi anaqasi bilan biza haligi bozordan anaqa siqib chiqarilishimiz mumkin deb harakatni de bizla ham tezlashtirib rosa ko'p qilib o'sha uh, yozida iyul o'n oltinchi yili o'n sakkizta magazin bo'lsa mm -hmm. kelib o'n to'qqizinchi yilni o'rtalarigacha qirq oltita bo'ldi magazinimiz rosa mm. harakat qildik mm. va shu paytni o'zida biza ham kengayish uchun qandaydir ham moliyaviy ham ekspertiza qidirdik va bu ikkalasini birgalikda yevropa tiklanish va taraqqiyot banki bilan hamkorlikda ko'rdik va mana o'shandan keyin endi o'sha rivojlanish bo'lib mana keyingi pog'onaga o'tyapmiz bu yevropa tiklanish va taraqqiyot banki bilan qilgan demak shartnomamiz ikki ming o'n to'qqizinchi yilni oxirida bu shartnoma tasdiqlanib yigirmanchi yildan biza shunaqa hamkorlikka kirdik endi bu hamkorlik yillari haqida gapiradigan bo'lsak o'sha kirgan zahotimiz korxonada katta transformatsiya bo'ldi boshqaruvda ham kontrollarda ham boshqa bu juda yam aytaman uh, yangi va qiziqarli tajriba bo'ldi va o'shanda biza strategiya qildik hamma mm hali -hmm. pandemiya bo'lganda yigirmanchi yilda hammamiz zoomda o'tirib uh, korxonaga strategiya yozib o'tirdik uh, esingizda bo'lsa o'sha paytlarni o'zida tim universitetiga ham asos solinayotgan <coughs> <kaniyada>. edi <coughs> man o'shanda uh, hikmat aka haligi bitta strategiya sessiyasidan ikkinchi strategiya sessiyasiga ulanib o'tirardim bir xil payt anaqa nima deydi haligi juda ko'p anaqa qilsangizcha haligi bir nechta kinoni подряд ko'rsangiz bir birigatomonlar aralashib ketadiyum anaqaaan esingizda bo'lsa anaqa studentlarni aytaylik anaqa qilsa klientlar deb olardimla esigizda bo'lsaleki to'g'ri anaqa juda to'g'ri albatta bu yerda xato yo'q lekin lekint farqi ham bor shundan keyin nima bo'ldi bu e'lon qilindi o'sha yevropa tiklanish taraqqiyot banki bizaga kirayotganda aytdiki biza shu investitsiyani strategik anaqalari maqsadlari bu kompaniya oborotini olti yuz millionga ko'tarib bir yuz qirqta market ochish deyildi yigirma beshinchi yilha yigirma beshinchi yilgacha mana mm -hmm. shu strategiya bo'yicha biza yigirmanchi yilda ishni boshladik mana mm -hmm. yigirma uchinchi yiltugadi tugadi biza o'tgan yili deyarli yetti yuz million dollar oborot bilan bir yuz qirq bitta hozir marketimiz bor ya'ni anai bo'lardi bo'lardiku shunaqa bo'lib bajarib mm. qo'ydik endi shuni bajarishimizni bilardik mm. endi yigirma uchinchi yilni boshida endi keyingi besh ya'ni yigirma uchdan yigirma sakkizgacha qilib mm -hmm. yangi strategiya qo'sha boshladik mana shu yangi strategiyani endi shu yili qabul qildik yakunladik mana endi yangi sahifa ochilyapti uh, bu sahifada asosiy rol yangi tipdagi marketlarimiz korzinka mahalla xabaringlar bo'lsa kerak o'tgan yilni o'zida bu uh, gipotezamizni biz uh, tekshirdik mvp, MVP, MVP yeah. ha mvp bo'yicha uh, komanda keldi manga aytdiki mana shu uchta test ochamiz dedi man aytdim uchta test dedim bu ani erkatoy bolalar dedim mm. qo'linglardan yedirib katta qilasizlar ha zo'r bo'ldi deysizlar man aytdim kamida o'nta bo'lmasa o'n ikkita mana hozir o'n ikkita xullas o'n ikkita marketda agar isbotlab bera olsak unda qilinadi o'n ikkitani haligidek qo'lda boqib katta qilolmaymiz hammasiga demak o o'n ikkitaga o сиsтемный anaqalar kerak yechimlar shuning uchun shuni qildik haqiqatdan format o'zini ko'rsata oldi mana hozir biza shuni aytaylik baribir u pilot o'sha ba'zi aytaylik yaxshilash bo'ladigan jihatlari ustida ishlayapmiz haligidek hamma baglarni olgandan keyin keyin out qilamiz ya'ni uni shunda nechtaga olib chiqish maqsad o'sha strategiya bo'yicha yigirma sakkizgacha anaqa no comment masalan ochig'ini aytaman toshkentni o'zida besh yuzta mahalla bor ana sizga raqam подсказка yo'q toshkentda emas biza respublika bo'yicha ochamiz bo'yicha anaqa to'rtta retail strategiyasini bilamanda manda yana bitta savol shu korzinka bo'yicha keyin boshqa mavzularga ham o'tsak degan edim zafar aka mana hozir kadrlar to'g'risida aytdingiz ya'ni odamlarni samaradorligini oshirish to'g'risida muhimligi to'g'risida gapirdingiz va umuman mana shu manimcha hammamiz sezyapmizki kvalifikatsiya kamligini tasavvur qilaylik va faraz qilaylik sizni kompaniyangiz mana o'n mingta odam taxminan ishlaydi o'n mingtadan ko'p yana bitta shunaqa o'n ming odam ishlaydigan kompaniya bor deylik bozorda va siz ular bilan raqobat qilishingiz kerak ya'ni kuch resurs nuqtai nazaridan o'xshashsizlar aynan korзинкaga borib ishlashi uchun ya'ni odamlarni sizda ishlashi uchun hr brend nuqtai nazaridan ijoz jalb qilib olish nuqtai nazardan yosh kadrlarni chaqirish uchun nima deysizlar ya'ni nima va'da berasizlar qanaqa qilib ularni o'zizni kompaniyangizga chaqirasizlar faqat ishchi soni yoki anaqa bilan haqiqatdan o'sha ish samaradorligi katta rol o'ynaydi agar biza xodimlarni effektiv ishlata olsak ya'ni protseslar bu bu avtomatizatsiya va hokazo va hokazo ya'ni bir vaqt birligida bizada xodim aytaylik boshqa konkurentga nisbatan o'n foiz ko'proq mahsuldorlikka erisha olsa biza yaxshiroq oylik bera olamiz bu birinchi narsa ikkinchi narsa odamlarga oylikdan keyin boshqa narsa bu aytaylik o'sha korporativ madaniyat uchinchidan masalan bu korporativ madaniyat man bilaman mana korzinkada biza juda katta e'tibor beramiz bu narsaga qadriyatlarimizga odam qandaydir uh, himoyalangan bo'lsa ish joyida hurmat bo'lsa uh, masalan ish o'sha muhiti sog'lom bo'lsa aytaylik uh, rahbarlar va xodimlar bu haligi uh, uh, anaqa bilan quldorbilan qullarni munosabati uh, emas teng aytaylik hamkorlik bo'lsa mana o'sha joyda odamlar uchun aytaylik uh, haligi baribir uh, anavi anaqani piramidasidagi masalan birinchisi maslodai birinchisi uh, aytaylik uh, mm. moddiy ehtiyojlari bo'lsa keyin albatta haligi sамоrealizatiya shunaqa bir anaqa bo'lishi kerak imkoniyatlar o'sish rivojlanish va qadrlanish mana mm. mana shu narsalar agar qo'yilsa man o'ylaymanki shu orqali brend qursa bo'ladi ish beruvchi brendini ya'ni bir xil oylik bo'lganda ham даже bilasizmi bir xil joylarda oylik ko'p berganda ham masalan bizani xodimlar ketmaymiz deyishadi demak gap faqat oylikda emasda albatta qiziqn muhofazalangan bo'lishi masalan ertani reh korporativ madaniyatda asoschini ichki qadriyatlari o'tkazadimi yoki o'zini qadriyatidan tashqari o'zi o'zgarmasdan uh, korporativ madaniyatini misol ekspartlarn olib kelib o'zgartirsa uh, bo'ladimi chunki man yana ko'p ko'ramand odam chekayotgan odam so'rasangiz chekish yaxshimi desa yo'q deydi bolalaring chekishni xohlaysanmi yo'q deydida'adi <laughs> ya'ni bu u haqiqatdan ishonadi chekish mumkin emas н no, o'zi chekadi misol shunaqa e, uh, tadbirkorlarda bir uchrashaman o'zi misol agressiv qadriyatda e, bo'ladi no happinesda qilmoqchi bo'ladi har takoy chunki besh oltita hrproyetlarni qilganimizda test qilganda ichki qadriyatlarni olardik vision missionni olardik keyin so'rardik asoschidan qanaqa qadriyatlar ta'ib qilgansan u a dedi xodimlarni ichini ko'rsaiz b deydi qarasakki bu b esa asoschini ichki qadriyatiga to'g'ri keladi lekin gapirgan qadriyatiga to'g'ri kelmaydida hmm. mana shunaqa narsalarda sizni fikringiz tashqidan qo'ysa bo'ladimi yo asoschi o'zini o'zgartirish kerak hammasini asoschiga ham to'nkab bo'lmaydi birinchidan chunki qadriyatni korxonada shakllanishiga ko'p narsalar ta'sir qiladi lekin bu xuddi bilasizmi qanaqa otasi onasi deylika otasi onasi qanday uh, bolaga o'sha dnk bergani rol o'ynaydi mm -hmm. lekin u uh, dnk qanaqa rivojlanib qaysi ustozlarga borib o'rgangani va hokazo u uh, ham rol o'ynaydi mm -hmm. masalan aytaylik olimni bolasida balki bordir imkoniyatlar dnksida olim bo'lishga uh, ko'proq anaqa lekin u uh, narsa rivojlantirilmasa va qilinmasa uh, bo'lmaydi yoki boshqacha aytaylik haligi bir Uh, jinoyatchini bolasi jinoyatchi bo'ladi degan mm -hmm. gap emasuuham ya'ni, uyam, uh, ta, -yani uh, tarbiyalanib yaxshi qo'llarga tushsa yaxshi echarlar bo'lsa yaxshi rahbarlar bo'lsa u ham mm o'zgarishi -hmm. mumkin shuning uchun man juda yam ha anaqa qmasdim lekin savol dnk asoschi dnksi so, katta rol o'ynaydi uh, yeah. nimaga chunki odamlar biza xohlaymizmi yo'qmi atrofimizda o'zimizga o'xshagan odamlar ko'proq yig'iladi qadriyati to'g'ri tushnmaydigan odamlar ko'p bo'lmaydi o'shaning uchun aytaylik yaxshi asoschida qo'lida faqat yomon odamlar ishlaydi deydigan gap ham noto'g'ri chunki mm -hmm. yomon odamlar sekin yaxshi asoschini qo'lidan o'tib ketib baribir o'sha yaxshilari ushlanib qoladi teskarisi ham aytaylik haligi aytaylik o'sha asoschini qadriyatlari yaxshi bo'lmasa uni qo'lida ishlaydiganlarni qadriyati zo'r bo'ladi deydigan gap ham yo'q o'shaning uchun qaysidir ma'noda gapingiz ham to'g'ri ham noto'g'ri lekin uh, asoschini qadriyatlari katta juda katta rol o'ynaydi faqat yuz foiz qiladi deb aytish mumkin emas shu mm -hmm. qadriyatlar korporativ shu uh, kultura madaniyatigakatta ta'siri katta lekin bu ham anaqa asoschi yana bu ham ta'siri nimada anqa qanchalik shu narsaga jalb uh, o'zi etilgan <laughs> masalan man xohlardim haligidai qadriyati uh, yuqori bo'lmagan asoschilar shu temalarni outsourse qilib yuborgan bo'lsa balki u yerda yaxshi odamlar kelib to'g'irlab yuborar bo'ladiku shunaqa shans bormi hali ko'r <laughs> olmadimda yo'q <laughs> yo'q <laughs> bo'lishi mumkin an eringandan shug'ullanmasligi mumkin borushunr <laughs> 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 zafar aka mana yana endi um, ko'p ko'radigan bizani ko'radigan obunachilar yosh tadbirkorlar yoki ta'limga qiziqadigan odamlar shu ta'lim va tadbirkorlik to'g'risida ozgina gaplashsak uh, va umuman muvaffaqiyatli aytaylik boshqaruvchi tadbirkor bo'lish uchun um, xususan yoshligingizdan savol bermoqchiman mana yoshligingizda endi bilaman siz matematikaga o'qigansiz mfa mat undan oldin uh, umuman hisob kitobga qiziqqansiz eshitimda gapirib bergansiz qisqa qisqa haligi qiziqarli tarixlarni pul topish imkoniyatlarini o'shanda ham yoshlikda ham qilgansiz o'zi yoshlikda anai ibora borku botanik yoki misol uchunalii ochkarik deydi yoki там nerd qanaqa yosh e, bola bo'lgansiz o'qimishli an e, hamma daftarlarini alochi bo'libmi yoki ishkalroq ko'chani bolasi qanaqa qilib o'zizni ta'riflab berardingiz yoshligizda yo'q man o'ylayman ko'proq batan bo'lgan bo'lsam kerak man juda qiziq yana anaqa qandaydir ham o'zgarishlar bo'lgan yoshligimda ko'proq introvertroq edim shekilli man juda ham bunaqa kitobdan o'zim qolsam o'zim haligi yozuvchi chizuv qilsam mm -hmm. nima deydi naraunli bo'lgan boshqa bo'lib yo'q lekin unaqaja haligi замкутый haligi nima deydi anavi xrestomatiyadaki batan emas mani sinfdoshlarim anaqa institutdoshlarim juda yam qalin o'rtoqli masalan qanaqadir ham развлечение qilardik ish qilib bo'ladiyu iskallar ham bo'lardiy lekin agar mana ichimdan anaqa qilsangiz haqiqatdan man judayam ko'p haligi bir narsani o'rganib yo bir narsani qilib shundan kayf olardim ko'proq shuning uchun nima deydi o'zi yaxshi o'qiganman oltin medallarga bitirganman har doim n bu tarafdan anaqa bo'lganman matematikani lekin sevardim haqiqatdan olimpiadalarda shaharda birinchi o'rinda olganman hmm. respublika olimpiadalarida ikkinchi o'rinni olganman ya'ni anaqa qiziqardim endi bizani jamiyatda shunaqa bir tushuncha borki yoshlikda yoki universitet davrida o'qisa bu hali hayotda muvaffaqiyatli bo'lmaydi yoki teskarisi uni qilmagan yoshlikda baribir foydasi tegmaydi shu bo'yicha nima deb o'ylaysiz o'ylaysizan nimagadir bizani jamiyatda ta'lim olishga juda katta anaqa bor qarshilik bor ayniqsa man o'ylayman bu narsa juda o'zgaryapti bu ham tan olishingiz kerak masalan bir qanaqadir payt bo'ldi achinarli desa bo'ladi qaysidir moment lekin bu hayotiy albatta bir sistema buzilib ikkinchi sistema barpo bo'ldi bir sistema buzilib ikkinchi sistema barpo qilgan mana aytaylik biza yoshligimizda man katta bo'layotganimda maktabda o'qiyotganimda institutda o'qiyotganimda masalan judayam xuddi mana hozir <laughs> anavi milliarder <laughs> millioner <laughs> bo'laman degandek masalan biza shunaqa orzu <laughs> bilan o'sganmiz man masalan matematika professori <laughs> bo'laman deb o'sardim idealla boshqa bo'lgan idea boshqa bo'lgan mana shu mana biz haligi esimda toshkent oqshomida shavkat aka ayupov akademikimiz boru shular man maktab bola edim hali o'sha yerda esimda emas nechinchi yil ekan endi uni anaqa qilsa bo'ladi ularni yoshlaridan kelib chiqib hisoblasa bo'ladi o'ttiz ikki yoshli ular manimcha daje o'ttizga to'lmay doktorskiy qilganlar lekin o'sha o'ttiz ikki yoshlik paytlarida katta ham intervyu oui, chiqqan o'sha novosibirsklardami o'sha moskvalarda o'qib защита qilib kelganlar shunaqa <st corps therix> <naughtyvé> shunaqa olim bo'lsa deb odam haligi ролев model олевой model nomi laziz aziz kayumovlar akademiklar bo'lgani anaqa oliy kandidatskiy qilib ularni ko'rib mana mani bolalarim ham olim bo'lsin deb qo'yishgan ha mana ko'ryapsan ya'ni o'shanaqa ideallar bo'lgan keyin mana aytaylik zamon o'zgaryapti soyuz qulayapti o'zbekiston yangi mamlakat birdaniga baribir o'sha şey, ilmga ma'rifat ta'limga mm -hmm. финансирование keskin kamayyapti to'g'ri man achinib masalan hozir aytganimda do'shimga anaqa qilib ko'z yoshi keladi man boizni professorlarni bozorlarda ko'rganman hmm. nimadir ham anaqa domlani ko'rganman shu ani biznes qilib mana buni ko'rishib qolib ko'zini yashirishga anaqa qilgan hali eslab anaqa qilamanda bo'ladi shunaqa lekin bu narsa voy o'sha bekor bo'lgan yo u bekoremas hayot shu narsadan o'tdik qandaydir крупный haligi katta bir sinib anaqa qilishdan o'tdik endi o'sha paytda mana o'sha paytda bu hali ham sadosi ha olim bo'lib nima bo'libdi ana mm. u bo'lsa nima bo'libdi boshqasi masalan aytaylik umuman ilm olmagan bir anadan olib bu endi mana bu mm. juda yam katta такой тектонический hmm. anaqa bo'ldida o'zgarish bo'lganda bir osti chiqib ustiga usti chiqib ostiga tushib qoladigan paytlar bo'ldida jamiyat qadriyati ham o'zgardi jamiyatni qadriyati o'zgardi mana o'shanda keng keyin birovlar aytdiki h u kerak emas ekan bugan lekin mana hozir baribir haligi aylanib anaqasini topadi degandan keyin hozir mana o'zi o'qimaganlar o'zi o'qimaganlar muvaffaqiyat erishib boy bo'lib boshqa qilib bolalarini eng zo'r joylarda o'qityapti shu narsani anaqa qilish kerak ya'ni g hali ham gapirishi mumkin lekin qo'li bilan ham muvaffaqiyatga bilanerishgan boylar emas shu uh, pastdagilar <laughs> hozir tanlash kerak edi mana shu narsani boylikka erishinmi yoki yo bilimga bilimgami mana shu yo' <laughs> mana man, zafar aka hattoki yaqin do'stlarimiz orasida ham bor an ko'p kitob o'qisang biznesingga zarari bor degan anaqa ham bor ya'ni qaror qabul qilish qaror qabul qilish aa qilean gap aytayman bu gap noto'g'ri yana общий gapiryapmiz nima kitob o'qishiga bog'liq qanaqa o'qishiga bog'liq o'qib o'qiydimi o'qib o'qimaydimi borku endi undan nima xulosa chiqaradi endi mana har qanday рeшения uchun qancha ko'p informatsiyangiz bo'lsa решения shuncha yaxshi bo'ladi endi bir xil payt informatsiya shunaqa ko'payib ketadi deyishadi o'sha odamlar что решенияdan sizni to'xtatadi bu narsa xarakteringizda masalan решенияni o'qimasdan ham qilmasligingiz mumkin shubhani ham bilimsiz ham shubha qilish mumkin bilim bilan ham sbha qilisho'shaig uchun n marhamat nasibasi unga qaramaydi ana ikkinchi tarafdan o'qidi o'qimadi o'qimadimi bidam peshinangizga yozgan rizq e mana shu ktobni o'qimasa bo'lardi deb aylanib ketib qolmaydi unda bilimni nima roli bor agar biza bir tarafdan rizqqa anaqa qilsak ya'ni hahmat aka bu yerda anaqada savol muvaffaqiyat deganda bu pulmi yoki jamiyat baxtli bo'lish misol uchun salohiyatini amalga oshirish ochmas hozir давайте hikmat ekan temasini ni yopib olaylik biza aytyapmiz bitta narsa bilimni o'zi ne'mat bilim o'zi ne'mat bilimni o'zi rizq o'sha o'qigan kitobingiz rizqingiz topgan ilmingiz rizqingiz ilm izlash masalan agar biza din tarafdan kelsak qarzimiz nimaga farzimiz hayotimizga foydali bo'lmagan narsani Alloh ham farz qilmagan bo'lardi ya'ni bu narsa hayotimiz uchun foydali uni inkor qilish ham uncha to'g'ri emas ilm deganda bu keng ma'noda ilmni aytyapmiz ilm ham boshqa. ilmsiz odam hech qachon teng turmaydi ilmli odam baribir afzal har sharoitda man aminmanki o'sha bir bozorda savdo qilayotgan odam ilmliimblan ilmsiznii orasida farqi bor keyin o'zimiz safarlarga chiqqanimizda biza atrofimizni tanlaganimizda ya'ni ilmli qiziqarli odamlarni tanlaymiz boylarni emasda shunga intilasiz bo'adida nima haqda gaplashasiz ikki uchta anekdotdan keyin уже mana piramida maslodan tashqari anaqa piramida д degan nazariya chiqqan oliy maqsadni qo'ygan odamlar katta muvaffaqiyatlarga erishadi chunki qisqa muddatli e, darslarga bular e, tan anaqa e, e, mahrum qilishda tayyorda qiyinchiliklardan o'tadi o'zgartirib oliy maqsadi bor elon mask tip jo deyishadi vaz mm -hmm. e, и man ham shuni kuzataman ko'p uzoq darajali a, reja qo'yadigan odamlar misol sapdi end moqa ichadiganlarni ko'rdimda masalan kamol aka bor samarqandi gilamlari gaplashdangiz uch besh yillik hozir huazır, hozirgi e, nima qilayotgan bo'lsa uch besh yilga qarab qiladi rejalash gorizonti uzun gorizont ham yeah. ushlab turadi mm -hmm. ni uchun juda hayron bo'lgan zafar aka oltita yettita magazini bo'lib turib sap qo'yish ed moskvadagila aytadida qanaqasiga bo'lishi mumkin deydida dey, bo. bu keyin mana ko'rdim sizda mana shu shunaqa уверенность bo'lganmi shunaqa dadillik bo'lganmi siz juda ehtiyotkorlik odamsiz man uchun i bu paytlari anaqa juda ambition ambitsiozniy qadam qo'yyapsizda qanaqasiga bu ikkita odam bitta bo'lishi mumkin men uchun hayrot yo'q qizq real juda ehtiyotkor odamsiz b birmarta taq dadil shaklar qilasizda yo'q yo'q ehtiyotkorlik bo'lgani uchun sab qo'yganman ha nimaga chunki mana korxona boshqarish bu moshina haydash deylik moshinangizni oldi oynangiz loyga bulg'angan bo'lsa bu ehtiyotkor haydash emas tushib yaxshilatta yaxshi suv olib yaxshilab yuvib qo'yib oldini yaxshi ko'rib haydasangiz ehtiyotkorlik faralarni zo'rini qo'yib sap nima bu bu axborot tizimi ya'ni bu korxonani ma'lumotlarini to'g'ri qilish bir instrumenti sap o'zi hal qilib bermaydi ishini lekin bu imkoniyat o'sha yaxshi fara shaffof anaqa oyna mm -hmm. bu mm, yerda yeah. mm, uh, man siz aytayotgan teskarilikni ko'rayotganim yo'q masalan visibility bo'lishi kerak oldinga yurish uchun lekin haqiqatdan man o'shanda o'tirganimda o'yladim birinchidan bilasizmi nima o'sha sapi unga qo'ygan serverimni narxi bor sifrani etsa bo'ladi to'g'rimi mana litsenziya necha pul turadi implementatsiya necha pul turadi оборудование necha pul turadi hatto birqa kimdadiram o'qidim aytolman the cost you know is always better than the cost you don't know deydi ya'ni san biladigan xarajat bilmaydiganingdan kamroq chunki uni bilmaysan bir million dollar bo'ladi balki balki aytaylik o'sha bir million sapga ketkazmay har yili bir million yo'qotayotganman lekin даже qancha yo'qotayotganingizni bilmaysiz ham ya'ni bu kelajakda ellikta supermarketlar uchun fundament emas edi bu o'sha paytda siz ellikta uh, uchun xotirjamlik si, uh, yo'q yo, ikkita narsa qarang mm -hmm. birinchidan aytaylik odin s ham вbil beradi mm -hmm. lekin bu o'shanda odin s ishlatayotganedik ko'rsak umuman anaqa u takoy erp emasda u bosh buxgalterskiy narsa edi e, bunda birinchidan ikkita narsani qilyapti e, bugungi kungi problemalarni yopyapti e, va kelajakka bor bo'lyapti ikki tarafda ham bu tavakkalchilik emas ikki tarafda ham bu, e, taraf bu e, yaxshi ehtiyotkorlikdan qo'yiladigan savol keyin biz mana o'yladim masalan har <laughs> bitta anaqada odnsda har <laughs> biriga haligi teyler made anaqa sistema qilib o'tirishim kerak bo'ladiyu bu yerda такой industry standart boru такой отраслевой standart ya'ni bitta narsa qilib keyin faqat magazinni xuddi qo'yish mumkin и chegarasi cheksiz принципе o'sha sap mingta vagon ulasang ham tortib <laughs> ketaveradi faqat haligi serverngizni oshirisha shaxsiy ikkita savol sizni anchadan beri taniyman и ish jarayonida har xil shu oligarx demaymiz har xil boy odamlar bilan sotdimmi sotmadimmi lekin chuqur muojzaat qilishimga majbur bo'lganda psixologik tomondan baribir chuqur kirmasangiz sot olmaysiz baribir shu millionli narsani и man shunaqa bir odamlarni bir oldin aytaylik hayvonlarga o'xshasa mana bu tulki mana bu осел mana bu bo'ri mana bu buqa bo'ladida вот такой anaqa и mana bu агрессив mana bu juda такой uh, uh, muloyim sizda uh, yomon tarafda emas o'n beshta maska kiya olish anaqasi borda men sizni ko'rganman juda anaqa qat'iylik uh, juda fleksibl bo'lishingiz keyin добрый mehribon yoki anaqa raqamlarda shafqatsizlik o'nta o'n beshta rollarni qilib siz anaqa keyingi shakni bilmaysizda baza qilasiz siz bilan gaplashganda mana shu ko'p ichingizda mana shu har xil rollarda bu yoshlikdan bu qanaqa tug'imami yoki bu biznesda o'zingizni rivojlantirdingizmi yoki mana shu mingta kitob o'qiganmi yoki teatralniyga borganmisiz yoshligingizda stаnislavskiy bilan juda unikal odamsizda bu tomondan man ochig'i har bilmayapmanman doim doim o'z holimda bo'laman samimiy haqiqatdan bir xil joylarda nima deydi masalan to'g'ri narsa bor masalan man bir ayor kimdir masalan yolg'on gapirsa shafqatsiz bo'lib qolishi mumkin bo'ladiyu yoki masalan bitta narsa chidolmayman haqiqatdan asabimga tegadi kimdir manga отчет berib turadi matematikasi yo'q bo'lsa boru masalan logikasi yo'q narsab o'sha narsani aa aytganingizdek haligi talab qilaman qani anaqa dalil boru keyin atak так haqiqatdan o'zim nima deydi добbрый odamman siz qaysidir hayvonga anaqa anaqaai yo'q yo'q yo' man hozir o'zim qo'rqib turgandim kimga o'xshatadiaandi bor mani xotinim kiyikka o'xshaydi mani xotinimga o'xshaydi deb mundaq anaqa qilsa apandi o'ylab turibdi bilmadimu man qaysi hayvonga o'xshashini bilmay turibman мне чточ man o'ylayman bitta gap aytayman lazziz hamma odamga bu gapingizni gapirsa bo'ladi hammamiz har xil sharoitda har xil ko'rinishda bo'lishimiz mumkin агрессивный odamlar borna shunaqa mas shu agressiv do'lda yuradi ichki tashqi и anaqa напряженный bo'ladida mislsizni <muchos> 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 Uh, man baxtiyor odamman haqiqatdan manda u narsa anaqa uh, nima deydi agar nima deydi juda haligi ezormasangiz u ahvolga tushmaydi bu xotirjamlik siri emas bu просто sizni bu xarakteringiza bu yoanaqa bilmadim xotirjamlik siri ham manimcha shundan odam baxtli bo'lsa xotirjam bo'ladi xotirjamlikka ke olib keltirdigizmi o'zizni yoki shunaqa bo'lganmisiz yoshligingizdan qiyin savollar masalan man даже eslaolmayapman manimcha man har doim shunaqa bo'lganman xotirjam xotirjamman oi endi bu xotirjam degan anaqa xotirjam emas haqiqatdan bir xil payt asabiylashaman bu нет т отпускает да отпускае lekin вот hech qachon manda bo'lmagan biror qanaqadir ham проблема uxlab turganimdan keyin eslasamda shu narsa bor manda mana shu bo'ladiyu j bir narsa siqilsa yana bitta narsa bir xil odamlar siqilsa uxlolmaydiyu man agar juda probleма bo'lib ketsachi uyqum bosadi keyin bitta uxlab turamanda и anavi yangi varoddaki antidepressant turiladi jahongir aka aytgandek у gazetada chop etildiku abetda borib bitta uxlayman a yo'q yo'q оbedda man uxlomayman lekin baribir uxlab tursam anaqa bo'ladi oliy maqsadingiz bormi oliy maqsad endi qanaqa bundoq olib qarasangiz aytaylik biznes bo'yicha aytsak mana hozir mana man aytaman mana man, man, shu qancha stadiyasidan o'tgan bo'lsak har doim shu biznesni rivojini anaqa qilardi shaxsiy oliy maqsad bilan sizni bir xilda yo'q yo'q shaxsiy bitta narsa shaxsiy oliy maqsad odam bitta o'ziga hech qachon bog'lanib kirib qolmaydida ya'ni nimaga nisbatan masalan <laughs> mani <laughs> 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 <haz> oliy maqsadim bo'lardi вот mana qiziq anaqa man aytaylik e, yaqinda anaqaga bordimda qizim e, alijxon bilan anaqaga bordik kambridgega bordik anaqa qildim kambridge mm -hmm. buyuk britaniyadagi kambridgei buyuk britaniyadagi kambridge universitetida haligi lодkalarda suzib mm -hmm. boshqa qilib yeah, ha bir o'n o'n ikkita kollejlarga kirib ko'rib ekskursiyalar qilib yurdik man rosa orzu qildim nevaralarim o'sha yerda mm o'qishini -hmm. o'sha yerda o'sha yerda borib o'qisin mana bu endi aytaylik mana e, shaxsiy emas endi avlodlarimga nisbatan oliy mm. maqsad orzu havas bu faqat hali orzu qilish lekin man o'zimcha hozir o'ylayapman bolalarni qanaqa o'qitish planga <laughs> atih bu yaxshi masalan bolalarni qanaqa odam qanaqalab o'qitish kerakki чтобы o'sha yoqqa haligi bemalol kirib o'qishsin deydigan mana bu orzu bo'ladi havas bo'ladi keyin уже практический anaqalarni o'ylab chiqa boshlaysiz planlarni rejalar qurib bu reja qurish uh, stadiyasiga o'tyapman desa bo'ladi uh, aytaylik uh, man yana aytaylik o'zimni anaqam bor umuman bilasiz tog'larga boraman boshqa man everestni zabt qilish niyatim bor shu narsaga birga birgabo'an vaqt qilib birga bo'lsangiz nima uchun ya'ni masalan bir xillar aytadi chellenjmi bu nima topasizlar ho'p nima bor u yerda everestga chiqqandan keyin bu ya'ni jarayon qanaqadir bu jarayon bu yerdachi chiqish emas bu yerda tayyorgarlik ko'ribkurashngiz bo'ladi mana elbrusga chiqqanman man o'zbekiston deyarli hamma cho'qqilarga chiqib keldim mana yaqinda bittasi yaqinda bittasidохотни yo'q uc to'rt yil да bir besh yillar bo'ldi undan oldin ham haligi shundoq просто поход larni yaxshi ko'raman o'zi bo'ladiku bu yaxshi anaqashu aytaman televizornisani ko'rib qolib odam shu orzu havasdan keyin turib biror bitta harakat qilmasa bu xoyinlik va sotqinlik bo'ladi o'ziga и keyin anchadan keyin odam o' sha kechasi siqiladi qilmaganligiga shu narsani sho'ng'ish kerakmi ketdi astaika borish kerakmi ketdiu to'g'risida aаvайте gaplashamiz keyin man hozir aytib beraman man o'zimdi anaqa hobbilar qaydan lekin manga nima yoqadi man uchun shu anaqa пaходlar borku katta meditatsiya ya'ni fikrlashga imkon fikrlashga chunki telefon yo'q bu qilmaydi boshqa и ketasiz и keyin yana bitta narsa qanaqadir ham qiyinda qiyin и ketaverasiz уже anaqaga qilasiz уже irodani irodasizni tarbiyalaydi birinchidan ikkinchidan <imitation> masalan gruppa bilan ketayotgan bo'lsangiz ham o'sha yerda siz birga bir o'ziz bilan talashasiz birga bir o'ziz lan talasa u tavsiya deb bilsak bo'ladimi hozir endi man o'ylayman <imitation> hammani yana anaqa tavsiya so'zdan man <imitation> qo'rqaman odamlar aytishadiudd как будто birovga навязыватqilyotekan hammani dorisi o'zidadir bo'ladiyu bu mani dorim tadbirkorlar uchun tadbirkorlar uchun ham hammasi ham anaqa individualьнiй masalan kimdir kimdir cho'qqiga chiqadi kimdir ot minadi kimdir kimdir suzadi suzadi to'g'risi futbol o'ynaydi man o'ylayman bu juda individual man juda hmm. ko'p qo'rqaman anaqa nima hmm. kitob o'qishni tavsiya qilasiz nima anaqa qilishni tavsiya qilasiz qilolmayman qii ko'p hozir даже silikonvay dunyoni yangi zamonaviy tadbirkorlarni ko'rsak shu so, buni richard brenson boshlab qo'ygan bo'lsa ham bular уже millionlardan keyin baribir shaxsiy chellenjlarga urinishadida и bu men taqqoslayman muna bizda volkov bo'ladimi boshqasimi shaxsiy ustida bo'ldi pul topish bu понятно ekan qarshi so'zim bor unga men o'ylayman u odamlar doim bo'lgan biza просто u boyligidan keyin biz uni ko'ryapmiz u chellenjlarni doim qilgan qanaqadir ham o'ziga u odam o'zini o'shanaqa uh, chellenjlar qilib o'zini ustiga oldiga olduk, maqsad qo'yib erishib o'rgangan va o'rganganda uh, masalan mana endi aytaylik uh, tog'ga chiqishdan oldin sizga o'xshab man anaqa n pad open hmm. diving masalan anaqa mana aytyapman uh, m masalan anaqa uh, samolyot boshqarish anaqasida kursini hmm. bitirganman yaqinda mana uh, yaqinda deyapman uch yil bo'ladi bu yili E, man haligi e, yelkali kemalarni e, hmm. yurg'izish bo'yicha anaqa qildim shu e, narsa ko'raman qiziqaman shu narsa chellenj hmm. man uchun o'shani qilaman lekin bu hobbi lekin o'sha yerda o'rganayotgan narsalarni masalan hayotda yeah. masalanhaotingizda biznesimda ham bu ham yani bu diyor, bu baxtli bo'lish xohlagan orzu havaslarga bularda ro'yobga chiqazish chiqazolik erkinlik lekin bu ilm olish ham chunki hammasini buni ilmibo xohlagan ishimni qilaman nima deydi xohlasam yeyman xohlasam ichaman emasda bir narsa nyga o'gana miyagга нагрузка lekin ko'p narsani o'rgatadi mana qarang mana лодкаda suzayotgandada endi man hozir a aytdim bu meditatsiya meditatsiyaлодka suzayotganda лодka suzayotgandachi dengizda dengiz shamol lotka o'zi juda haligi nima deydi kemani o'zi juda murakkab mexanizm paruslar anaqalar швартовыйlar o'zgaruvchan omillarda nechta nechta haligi nima deydi движущий часть la, la borda no, no. no, no. u yerda har xil anaqa qiladigan narsalar и bularni hammasini miyada ushlab turish juda qiyinda и shunda qanaa texnikalar bergan ular masalan bu лодкani faqat professorlar yurg'izadi demaganu demak oddiy odamlar qilishi kerak lekin u juda murakkab mexanizm masalan даже moshinadaka emas skorostь qo'yib rulda yurmay noaniqlik va va tizim qiyin murakkab tizimlar masalan bitta parusni mundoq qo'yolmaysiz paruslarni bir biriga nisbatan <Bahs> burchagi va shu payt ruliniz qaysi burchagda turishi o tezlik rol o'ynaydida muvozanat ushlab turish muvozanat ushlash qaysi anaqa qancha shu yetti yil oldin o'qiganman sabni prezidenti yetmishga kirganda bitta o'zi shu boshqarar ekand unga nima kerak bor sanga cholga desa tadbirkorlik ruhini mana shu yerda baribir man ushlab turaman xuddi mana man shuni endi aytmoqchi edim qarang yana bitta narsa shunaqa bo'lgani uchun miyangizda ko'p narsa ushlamaslik uchunchi qandaydir kichkina muammolar yoki bir masalalar chiqyaptiyu shularni tez yechib yurishingiz kerak biza hayotimizda nima bo'ladi muammolarni yig'ib qo'yamizda keyin ideal shtorm keladi idelni shtorm boru uu uh, bu qiladida i shu paytan mayda anaqalaringiz sizga anaqa berib right. qo'yadi boa pand berib qo'yadi yangi tular paydo bo'ladida anaqalar shuning uchun man o'shani qilayotganda yana bitta narsa mana aytaylik mana uch yil bo'lyapti endi lekin bitta narsa anaqa qildimki qo'limda kichkina pроблема bo'lsa hozir rешать qilib olib tashlash keraka qildingiz pauani palubani toza ushlash kerak bilasizmi o'zi shunaqa numan deyshingiz kerak emas palubа постоянно toza turishi kerak hamma anaqalar рабочий стол о anaqalar bo'lishi kerak hamma narsa anaqa keyin mana biror bir qanaqa маневр qilishdan oldin hamma narsani tekshirib chiqasiz что hamma joyi joyida что мелочь yo'q bitta arqoningiz anaqa palubani tagiga tushib qolsa oyog'izga aralashib qoladi anaqaga rulingizga aylanib qolsa tamom tamom boshqarolmay qolyasiz videoni ko'rsatganingizda ikki yil aytdim hukmad aka b ватит anaqa restoranma restoranda yurish ketik chiqaylik aai taklif lein bo'ldi akalar manimcha vaqt ham bo'lib qoldi ajoyib manimcha qiziq suhbat bo'ldi zafar aka agar на деsерт qarshi bo'lmasangiz o'sha endi universitetni olyapmizku shuning mm -hmm. uchun universitet to'g'risida ozgina gaplashsak yeah. mana yengiliklardan <laughs> <Lazzaki, gülüyor> man, işte universteed, yengili, yengili, mana yangiliklardan universitetga pul lazza aka zafar aka men yana bir nechta do'stlarimiz hamfikr insonlar shu universitet tim universitetiga asos soldik bizada kichkina yangilik kichkina emas aslida katta yangilik mana endryu vaxtelni rektorligi amerikalik professor garvardda stanfordda va berkliy boshqa universitetlarda ishlagan katta dargohlarda ishlagan inson hozir rektor bo'ldi tim universitetiga kutilmalaringiz qanaqa ya'ni expectation nima kutyapsiz kelayotgan bir ikki yilda qanaqa o'zgarishlar bo'lishi mumkin deb o'ylayapsiz ti universitetida va umuman ta'lim tizimida balki andryu shu bizada universitetni boshqarish qabul qilgani masalan man o'yladim haqiqatdan shu kungacha mana biza endi shu narsa ishda sherigimizt biz uchun juda katta bahoda и shu odamni masalan bizani o'sha boshlagan yangi bir proyektimizga ishonchi bu narsa yutuq man uchun qandaydir bir anaqa bo'ldi baho bo'ldi man bir odamni ko'rganman o'zimni hayotimda bo'lgan katta biznesmen shunaqa bo'ldiki u o'lgunicha ishda bo'ldi keyin kasal bo'lib alloh rahmat qilsin o'tib ketdi keyin o'shanga qarab o'shani даже farzandim bilan gaplashsam u aytdiki zafar dedi mana shu odamga o'xshab anaqa qilmaslik uchun qanaqadir xobbi topgin biznesdan ketganingda shu hobbingni biam shug'ullanasan shu narsaga ishonib golf o'ynash haligi liжи uchish hammasini anaqa qilyapmanki o'yladimki shu qachondir ham biznesdan qilgandan keyin mana parusga qilib tog'ga chiqib lijи uchib mana shunaqa qilib o'zimni haligi o'vintiraman deb lekin mana hozir yoshim anaqa qilgandan keyin tushundimki yo'q bu narsadan faqat o'zimni haligi entertain qilaman nafsimni qoldiraman nafsim emas qan o'zimni chalg'itamanda lekin bitta gap mana korzinkadagi katta yoki masalan boshqa proyektlarim bor shular bilan shug'ullangan odam faqat haligi chang'i tuchib yurib olmaydi baribir biza hayotimizda o'rganib qolganmiz qandaydir impakt qilishgata'sir o'tkazish ta'sir o'tkazish qandaydir jamiyatga foydamiz tegishinida masalan birdaniga olib ha e, bo'ldi man ishimni qilib bo'ldim pensiyaga chiqdim лодкai minib dunyo aylanib yuramanchi u odam o'zini chegaralab qo'ygan qanqa man aminmanki shu narsani haligi e, orzu qilib kelgan odam ham o'sha yerda qilgandan keyin bir yarim oy qilgandan keyin shundoq joniga tegadiki qochib ketadida o'shani lekin qachondir ham tushunib yetdimda shunaqa bo'lmasligini baribir bizani anaqamiz narkotikimiz dopingimiz boshqa narsa bu ta'sirli ishlar qilish ya'ni bir jamiyatni o'zgartiradigan qanaqa masshtabniy ish qilishda endi iz qoldirish iz qoldirish iz qoldirish qanaqadir anaqa bo'lishi mumkin qanaqadir nima deydi xuddi siz selfis bo'lishi mumkin haligi o'zimizni anaqa uh, ahamiyatimizni o'tqazishdeki yo'q jamiyatga <gay> bir narsa anaqa qoldirish shu şu, shunaqa fikrlar o'ylarda yurganimda hikmat aka universitet ochishni taklif qildilarda и o'shanda hmm. qo'shilib o'sha universitetga asos soldik man uchun mana bu narsa haqiqatdan davomli aytaylik bizar masalan o'sha aytaylik aktiv hmm. tadbirkorlikdan ketganimizdan keyin ham jamiyatga ke qaysidir anaqa manfaat a, manfaat keltirib turish manbai deb bilaman va bu narsaga juda jiddiy qarayman va mana hozir ham shu universitetda o'tiribmiz har kelganimda ko'nglim ko'tariladi hmm. mana shunaqa anaqa mana hozir kirayotgan studentlarimizni ko'rdim hmm. to'g'risida shu yoshlarimizni hayotini o'zgartirishiga biza ishonamiz yaxshilikka o'zgarishiga ta'sirimizni qilyapmiz va buni bahosi andri vaxtilni kelishi endi andri vaxtel haqida gapiradigan bo'lsak biz uni mana 2-3 yildan beri bilamiz u bizda uh, kuzatuv vasiylik kengashimizni raisi bo'lgan uh, juda keng fikrli degan juda tajribali mutaxassis mm -hmm. uh, nima kutaman bundan men kutaman uh, bizani universitetimiza hozir ham lekin like mana juda yam masalan katta yaxshi bir mavqeda turadi shu mavqesini yanada ko'tarilishi va bu biz uchun anaqa legacy proyekt bu nima deydi avlod ajdodga qoladigan vasiyatli mana universitet mana korxonalar qanaqadir ham paytga anaqa qiladi o'n yildan keyin bugun ochgan korxonangiz bor yo'q o'ylamaysiz lekin universitetlar yuz yillab yashaydi deydiyu ming yillab yashagan <imans> universitetlar bor bitta tomir tashaydigan ming yil yashagan kompaniya yo'q lekin universitet bor universitet shunaqa narsaki bir marta yaratildi boshqa yo'q <imans> b bo barbir anaqa siri bor qaysi maqsad bilan yaratildi universitetlar qadriyati biza bir xil ba kadri odamlar yana metta, bir marta oliy maqsadga taalluqli bir narsaga kelib hmm. tushdikda bo'lmasa universitetlar bo'ldi pul yig'di проект tdii hayoti qisqa manimcha yaxshi bizi haqiqiy universitet haqiqati boshqacha rahmat salomat bo'ling hammanglarga judayam mani besh olti savolim qolib ketdi поэтомуl agar anaqa qilaman desanglar manimcha endi ikkinchi seriya qilamiz agar zafar qarshi bo'lmasangiz o'shaning uchun hammaga rahmat rahaa har bir anaqani uchrashuvni ikkinchi seriyasini talab qilishadi ha endi buni aynan obunachilarimizdan uh, iltimos qilamiz agar layk like bosib uh, izoh qoldirishsa bo'lishsa <laughs> va biza shundan kelib chiqib ikkinchi qismini olishni uh, zafar akadan iltimos qilamiz rahmat rahmat